بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى حمد سنالر پیغمبرم صلی الله علیه و سلم گه صلات و سلام درودلر وزاتنین صحابلر الله نین رازلگنه تابکن زاتلردن الله سبحانه وتعالى از رازو بگن بوزن. قیامت که قدر بو امتنین غالب تایفه نجات تابکن تایفه سه اهل سنه و الجماعه ده برلشکن اسلام امتیگه الله تعالی رحمت نجات مغفرت و نصرت بوزن. بگن بعض نرسلر گه مناسبت turkumiga ham to'xtalib o'tamiz. Hozir Telegram botimizga kelgan savollardan ba'zilarini suhbatlashishlikni niyat qildik. Savollar bot kanalimizga Ulug'bek degan profildan bir birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Mendan bir kishi 100 dollar so'rasa, menda so'm bor deb unga 790 ming so'm bersam, shunda u inson menga bir haftadan keyin 100 dollar olib chiqib bersa, dollar kurs 8200 ga chiqib qolgan bo'lsa, oradagi farq harom bo'lib qolmaydimi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Bu va bunga o'xshagan mavzularda ko'p savollar bo'lgan, ko'piga javob berganmiz. Yana mayli kelibdi shunaqa savol, bunga ham javob berib qo'yishimiz kerak. Qarz oldi berdi muomalasi nozik muomala. Bu muomalalarda sarroflik shartnomalarini aralashtirmasdan qarz muomalasida qarz muomalasini qilish kerak. Ya'ni bir odam sizdan 790 ming so'm qarz olsa, bir haftadan keyin 100 dollar beraman desa, bu bo'lmaydi. Nojoiz amal. Chunki qarz muomalasida boshqa pulga aylantirib qo'ysa, bu sarroflik muomalasiga aylanib ketib qoladi. Sarroflik degani bu pulni maydalab boshqa pulga aylantirib berish. Bu mavzu naqd-naqd qo'lma-qo'l bo'lishligi kerak. Agar jinslar o'zgarsa, so'm bilan dollar bittasi 100 dollar, bittasi 820 ming bo'lsa, bunda bunaqa narsalarning savdo sotiqlari aynan o'sha majlisning o'zida yadan biyadin bo'lish kerak. Qo'l ma'qul. Ma bilan bo'lish kerak. 790 ming berdingiz, bir haftadan keyin 100 dollar bersa, o'sha 100 dollarning orasi 790 ming bilan bo'lgan orasidagi tafriqasi, farqi ribo hisoblanadi. U halol bo'lmaydi. Qarz muomalasida qaysi pulni bergan bo'lsangiz, o'sha pulni o'zini olishingiz kerak. Bismillah. Boshqa pulga chaqib qo'yishlik bergan qarz muomalasini ba'zilar so'm beradi, dollarga chaqib qo'yadi. U joiz emas. Qarz muomalasida boshqa bir narsaga chaqib qo'yishlik joiz emas. Shu joyda yana ba'zi narsalar bor, bularni ham eslatib ketay. To'yona masalasi bor. To'yona masalasi juda ko'p ommalashgan. Bir kishi to'y qiladigan bo'lsa, yaqin do'stlar, birodarlar, yaqin sinfdoshlari, kursdoshlari yig'ilishib, unga ma'lum bir summada to'yona qilib berishadi. Bu to'yonani go'yoki qarz hisobidan hisoblab qo'yishadi. Qachonki bu to'y qilsa, boshqasi to'y qilsa, u ham olib berish kerak. Kim to'y qilgan bo'lsa, u oldingi bergan odamni qarz hisobida qilib qo'ygandek bo'ladi. Shunga e'tibor bersangiz, to'yxonalarda to'y qiladigan odamlar to'yonani olayotganda yondagi odamga yozdirib qo'yadi. Yozadi, orqadagi odam yozadi, bu bergan pulni falonchidan faloncha oldim deydi. Mana shu muomalada shubha bor. Shubhaligi qanaqa? Bu muomala kelishilmagan shartnomalarga kiradi birinchidan. O'zi asli zohirdan ko'rinishidan
At-ta'minu at-ta'awuniyga o'xshaydi. O'zaro yordam sug'urtalariga o'xshaydi aslida. Buni o'zaro yordam sug'urtalarida o'sha to'yoqni beradigan odam ixtiyoriy bo'lsa, xohlasa bersa, xohlasa bermasa, bergandan keyin undan qaytishini talab qilmasa. Bular at-ta'minu at-ta'awuniyga shartiga tushaveradi, joiz bo'laveradi. Lekin to'yoqni berib qo'ydim, sen menga to'yoqni qaytarishing kerak degan shartnoma, qarz muomalasi shartnomasiga o'tkazib qo'yilsa, bunda juda ko'p noqulayliklar yuzaga chiqadi. Birinchidan, to'yoqni bergan odam umri mobaynida to'y qilmasligi ham mumkin. Nima bo'ladi uning hisobi? Qarz berdi, qolib ketadimi shu bilan? To'yoqni bergan odam ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin vafot topib qolishi mumkin. Qarz berib qo'ygan to'yoqlarni bergan bilmaydi, farzandlari, zurriyatlari, oilasi bilmaydi. Vafot topib ketdi. U olgan to'yoqlarni merosxo'rlar olish kerak edi, qarz bo'lsa. Unda nima bo'ladi? To'yoqni ba'zilar so'm beradi, o'shanga keyin dollar oladi ma'lum bir muddat o'tgandan keyin. O'rtada nasiya qarzga o'xshab qolyapti. Mutlaq joiz emas. Shuning uchun to'yoqni masalalarida bir kambag'arroq odam yoki kimdir to'y qilsa, to'yoqdan to'silmaydi hech kimni. Har kim to'yoqni bersa beraversin, lekin buni qarz muomalalari saviyasida tutmaslik kerak. Chunki qarz muomalalari saviyasida tutsangiz, yuqorida sanagan 5-6 va men sanamagan yana 5-10 ga yaqin noqulayliklarni yuzaga keltirib chiqaradi. Qarz nasiya bo'lib qoladi. U qarzni qaytarishlikda noqulayliklar yuzaga keladi. To'yoqni bergan odam umri mobaynida to'y qilmasligi mumkin bo'lib qoladi. Ba'zilari 2ta, 3ta, 5ta to'y qiladi, shu 5ta to'yi qilib olib, boshqalarning to'yiga o'zi ulgurmay qolish kerak bo'lib qoladi. Uni farzandlari borib, otam sizlardan to'yoqni olganida qaytib olinglar deyishga imkoniyat bo'lmay qoladi. Mana bu noqulayliklardan chiqish uchun to'yoqni masalasini at-ta'minu at-ta'awuniyga aylantirib qo'yish kerak. U nima degani? Kambag'arroq sinfdoshlar ichida sal qo'li kaltaroq do'stimiz, birodarimiz to'y qilsa, qolganlar ko'ngildan chiqarib, o'rtaga pul tashashib, to'yoqni qilib unga yordam qilib yuborish kerak. Bu yaxshi. Shunaqa yordam qilib yuborish kerakki, undan kutilmaydi. Ya'ni qarzni qaytarasan degan tushuncha bo'lmaydi. Yordam sug'urtasi bo'ldi, o'zaro yordam. Hamma birodarlar yig'ildi, bir kambag'al odam to'y qildi, to'yida yordam bir tomonni ko'tarib yubordingiz. Yaxshi, alhamdulillah, chiroyli holat. Lekin o'sha mana bu birodarimiz aytgan singari nasiya qarz qilib qo'yilsa, u nasiya qarzning orqasidan shariat ko'rsatgan shartnomalarga amal qilish lozim bo'lgan huquqlar poymol bo'ladi. O'sha huquqlarni poymol qilishlikni oldini olishimiz kerak. Bu birodarimiz aytayaptilar, 100 dollar qarz so'radi bir kishi, menda dollarga hozir qarzim pulim yo'q. O'shanga 790 ming beraman sizga qarz. 790 mingni olgandan keyin bir haftadan keyin undan 100 dollar olsam bo'ladimi deyaptilar. Bo'lmaydi. 790 ming qarz berdingizmi? 790 ming so'm olasiz. Endi yo'q, so'mga ishonchim yo'q, so'm oshib tushib turibdi, dollar qilmoqchiman qarzni desangiz, unda siz o'zingiz qarz so'ragan paytda 790 mingga ko'chadan yoki bankdan borib 100 dollar pul oling. Dollarni olib qo'liga dollar bering. Qo'liga dollar berganingizdan keyin qarzni bir haftadan keyin olasizmi, 10 kundan keyin olasizmi, keyin dollarni olaverasiz. Buni hech muammosi yo'q, inshaalloh. Yana Ulug'bek savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz. Farzandga Muhammad Mustafa deb ism qo'ysa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Muhammad ism bu, Mustafa sifat. Mustafa poklab tanlab olingan ma'nosini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning insoniyat ichida poklab tanlab olingan payg'ambarlardan, sofiy, sof zotlardan bo'lganlarga dalolat qiluvchi sifatlardan biri. Bu sifatni qo'shib qo'ysa bo'ladi. Masalan, Muhammad Sodiq. Sodiq ham payg'ambar alayhi salatu vasallamning sifatlari. Muhammad Siddiq, misol uchun Muhammad Komil, Muhammad Nur, Muhammad Zohir. Bunga o'xshagan narsalarni sifatlar ma'nosida
qo'ysa bo'ladi, Muhammad Mustafa deb qo'yganga o'xshagan. Biroz bemorlik bor, shamollashga o'xshagan. Bizni aybga buyurmaysizlar. Issiqroq bir narsa ichib turibman. Ba'zilar jonli muloqotda kofe ichishimni, choy ichishimni biroz yoqtirishmayapti ekan. Shunga o'sha birodarlarimdan oldindan uzr so'rab qo'yay deb aytib qo'yayman. Xo'p. Farrux Zaripov degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz. Koreyada ishlayman. Bu yerda, ya'ni men ishlaydigan shaharda masjid yo'q. Juma kunida 3 kishidan iborat jamoat peshin namozi farzini jamoat bo'lib o'qiymiz. Mi yoki alohida o'qishlik to'g'rimi? Bizning holatimizda juma namozi o'qishning iloji yo'q. Bizga bilim-ilm berishda mashaqqatlaringizga Alloh ajr bersin, ishlaringizga barakatlar bo'lsin debdilar. Amin. Xo'p. Juma kunida juma namozini o'qiy olmaydigan musulmonlar peshin namozini juma namozi o'qib bo'lingandan keyin, boshqa shaharlarda juma o'qib bo'lingandan keyin jamoat bo'lmasdan alohida o'qishadi. Chunki juma namozining jamoati jumada bo'ladi. Jumaga bora olmaganlar peshin namozini o'qishadi, ular alohida o'qishadi. Jumaning shartlari, boshqa narsalari topilmagan yoki juma o'qishga imkoniyati yo'q odamlarga shu tavsiya: juma kuni masalan deylik 1 da o'qilsa, 1 yarim da tugalsa, 1:45 lar atrofida bizni soatlarimizga ko'ra 1:45 lar atrofida peshinni o'qib olsa bo'ladi. Mana shu afzali. Xo'p, Jo'rabek Hojiyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Men Rossiyadaman. Bu yerda men ba'zan uzoqroqqa, ya'ni 150 kilometrgacha borib ishlashimga to'g'ri keladi. Shunday paytda namozim qasr bo'ladimi yoki yo'qmi? Javob uchun oldindan rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Iltimos, iloji bo'lsa MP3 shaklida chiqarsangiz debdilar. Vatani aslida turgan odam muqim o'qirdi, vatani aslidan chiqib boshqa bir joyga vatani iqoma qilsa, ya'ni borib mana Rossiyada ishlayotganlar Rossiyaga joy qilishib o'sha yerda ishlashayotgan bo'lsa, 15 kundan ortiq turadigan odam o'sha borgan joyida muqim o'qiydi. Endi o'sha muqim joyidan, vatani iqomasidan chiqib yana 100-150 km boshqa yoqqa boradigan bo'lsa, u odam o'sha masofada yana vatani iqomasi botil bo'ladi buni. Ya'ni vatani iqomadan chiqib ketdi, u musofirga aylanadi. Musofirga aylanadi, u musofirlikka borib namozlarini qasr o'qiydi. Juma farz bo'lmaydi, ro'zalar farz bo'lmaydi unga. Musofirning hukmlari unga joriy bo'ladi. Endi u o'sha 150 kilometrdan qaytib kelgandan keyin endi yana vatani iqomasida, mana Rossiyada yashayotgan odam yana Rossiyaga qaytib kelsa, endi turadigan muddatini yangitdan hisoblaydi. 15 kundan ko'p turadigan bo'lsa, vatani iqoma yana sobit bo'ladi. 7 kun, 5 kunda o'zini yurtiga qaytib kelib qoladigan bo'lsa, endi u turadigan joyida ham vatani iqomasi botil bo'lgan, shuning uchun qasr namoz o'qiydi. Bekorchi Beko degan profil bor ekan. Bekorchi Beko. Savolni qarang. Assalomu alaykum birodar. Savolim bor edi. Alloh qayerda? Iymon kamayib oshayadimi? Ozayadimi desalar kerak, shey bo'lib qopti. Profillari ham Bekorchi Beko ekan, savollari ham Bekorchi Beko ekan lekin. Iymonga, aqidaga, kalom ilmiga tegishli savol bu savol. Va bugungi kundagi ummatning tashvishlariga ko'p tarixdan bugunga qadar ko'p bor xalaqit kelgan savollardan. Alloh qayerda degan savol
Alloh qayerda degan savol o'zi bid'at savol. Sahobalarda, ilm ahllarida, salaflarda bunga o'xshagan savol bir-birlariga berishmagan. Alloh qayerda degan savolni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir qul joriyani, cho'ri ayolni ozod qilishlik mavzusida aytganlar. Lekin buni aqida ma'nosida gapirmaganlar. O'sha ayolni, cho'ri ayolning e'tiqodini, iymonini bilish uchun haqiqatda musulmonmi, muslimami, iymon keltirgan zotlardan bo'lsa, unda ozod qilishlikning hukmiga muvofiq cho'rini ozod qilishlik uchun so'raganlar. Chunki uni kalimangni keltir yoki musulmonligingni menga isbotlab ber desa, deydiganda unga javob beradigan til bo'lmagan cho'rida. Saqov bo'lgan, ma'lul odam, illatli odam bo'lgan. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilganlar o'zlarini itoq boblarida, ya'ni qul ozod qilish bobida aynan shu hadisni rivoyat qilganlar. Qul ozod qilish bobida rivoyat qilganlar. Bobni ham qasddan qul ozod qilish bobiga tanlaganlarining sababi hadis aqidaga tegishli hadis masligiga dalolat qiladi. Alloh qayerda degan savol bid'at savol. Chunki bir bid'atligi Alloh subhanahu va taolo qayerda degan makonga tegishli mavzular doirasiga kiradigan zot emas. Alloh qayerda degan savol, ya'ni qayerda degan savol makonga munosib bo'lgan olti tomondan jihati bo'lgan, osti usti to'rtta yoni bo'lgan jismlarga tegishli u, moddalarga tegishli. Alloh subhanahu va taologa qayerda degan savolni yo'naltirish joiz emas. Imom Molik aynan shu savolni bergan odamni ahli bid'at deganlar, haydavoringlar, yomon odam, bid'atchi odam deganlar. Nimaga? Savol mantiqsiz ma'noni ifoda qilib turibdi. Bu bir, ikkinchidan sahobalar ichida bunga o'xshagan savol berilmagan. Bahs bo'lganmi? Bahs bo'lgan. Keyin ummat, salaf ummatlari, xalaf ulamolar o'rtasida bir qancha mavzularda bu ko'tarilaverib, ko'tarilaverib ahli sunna val jamoa Alloh subhanahu va taologa makon isbot qilmaslik lozimligini kitoblarda nas sifatida tasbit qilishgan. Alloh osmonda degan kalimadan agar makon jihatini qasd qilayotgan bo'lsa dindan chiqadi, kofir bo'ladi deyishgan. Makonni qasd qilsa, chunki Alloh subhanahu va taolo qandaydir bir makonga xos ihotalik zot emas. Makonni o'zi yaratgan, vaqtni o'zi yaratgan, zamonni o'zi yaratgan zot qanaqasiga qaysidir zamonni ichida, qaysidir makonni ichida bo'ladi? Mantiqsizlik. Oyatlarda bor-ku. Hadislarda bor-ku. Nuzulu Rob hadisi bor. Alloh subhanahu va taolo har kuni, har kechaning ikkida oxirgi qismida birinchi qavat osmonga tushadi. Istig'for so'ragan bormi kechiraman, so'ragan bormi beraman deb so'raydi. Har kechaning shu falon muddatida Alloh subhanahu va taolo nuzul qiladi degan hadislar bor-ku. O'shaning uchun bularni biz so'rayapmiz desa, biz aytamizki, bular mutashabih. Bu hadisi shariflar yoki oyati karimalardagi fissamo kalimalarining barchasi mutashabih va ulardan ko'zlangan maqsad Allohning qayerdaligini isbotlashmas. Hadis shariflarda kelayotgan ma'no Alloh subhanahu va taolo o'sha muddatda bandaning gunohlarini kechirishligi, bandaning istig'forini, duolarini qabul qilishligini birinchi planga chiqaryapti hadis. Hadis-i shariflarda ko'zlangan maqsadni bilmay,
hadisi shariflarning asl yo'naltirilgan ma'nosini bilmasdan turib, uning mutashabbih ma'nolariga g'ulu qilishlik, kirib ketishlik odamni adashtiradi. Juda ko'p hadislarda asl ko'zlangan maqsadni topib olish mujtahidlarning ishi bo'lgan. Bu Bani Isroil qavmidan bo'lgan bir inson vafot topishdan oldin farzandlariga aytadiki, meni deydi yoqib jasadimni. Jasadimni yoqib kul bo'lgandan keyin kulimni chochib olinglar. Nimaga? Men shunaqa ko'p gunohlar qilganmanki, u gunohlarim bilan Xudoning huzuriga borganda javob bera olmayman. Shuning uchun shunaqa qilinglarki, kul bo'lib chochilib ketay, Alloh taolo bizni qaytadan yana tiriltira olmasin, deydi. Sahih hadis. Farzandlari shu ishni qiladi. Haq subhanahu va taolo uni qiyomatda tiriltiradi. Payg'ambarimiz buni xabarini beryaptilar. Tiriltirib aytadiki, nimaga bunaqa qildirding? Nima uchun o'zingni yoqtirib, kul qilib choshtirib yording har yoqqa? Seni azobingdan qo'rqdim. Sandan qo'rqdim, deydi. Shunda Alloh taolo mandan qo'rqqanliging uchun seni kechirdim deb gunohlarni kechirib yubordi, deydilar hadis sharifda. Endi buni, bu hadisni olib, sahih hadis, hadisga ko'ra Alloh bandani qaytadan tirattira olmaydi degan e'tiqod bilan ham jannatga kirsa bo'ladimi degan mavzuni taftish qilsangiz, ancha gap chiqib ketib qoladi. U odamda Allohning tiriltira olishlik sifatiga iymon bo'lmayapti. Alloh qaytadan tiriltirishligiga iymoni bo'lmagan odam jannatga qanaqa kiradi? Ko'ryapsizmi? Mavzu bu joyda Allohdan qo'rqishga da'vat. Bu yog'ini tortqilash emas. Xuddi tushunsingizga, nuzulu rob, fissamo, istavo alal arsh oyati kalimalari hadisi shariflarning maqsad ma'nosini yaxshi bilish kerak, ulamolardan o'rganib olishimiz kerak. Shunda biz bahslarga, tortishuvlarga, keraksiz mujodalalarga, keraksiz bir-birimizdan ko'ngil qolishlarga qop ketmaymiz. Istavo alal arsh fissamo oyatlarining barchasi mutashabbih oyatlar. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda mutashabbih oyatlarni nozil qilganligini alohida eslatgan. Va ukhoru mutashabihat degan, va boshqalari mutashabihat degan. Fa ammallazina fi qulubihim zayghun فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ بِتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَبِتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ deyipti. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinde. Ama kalpleri de haktan batıl tamange mail bugen zatlar, kalpleri de zayg bugen. Zayg bu, mâle ilel batil, batılge mail bugen adamlar. Hak, mesela bir cahide hak durupti, haqqi ergashmaydi de, haqdan o'zining botil tushunchasini ustun qo'yib, botilga moyil bo'ladi. Mana bularni Alloh subhanahu va taolo fi qulubihim zayg'un deyapti. Zayg' qalblarida botilga moyillik bor. Nima qilishadi? Fayattabi'una ma tashabaha minhu. Mutashabih oyatlardagi tashabih, ya'ni inson aqli ni shoshirib qo'yadigan ma'nolarga tobe bo'lishadi. Hadis sharifda Allohning gunohni kechirishiga dalolat qilgan ma'no turibdi. U Alloh osmondan birinchi qavat osmonga nozil bo'ladi. Bo'lmaydi degan undoq bo'ladi. Bo'ladi degan undoq bo'ladi deb boshqa mavzularga, bahsli mavzularga kirib ketib qoladi. Natijada nima bo'ladi? Allohning gunohni kechirishi va'dasi kechasi turib tahajjud o'qishlik g'ayratidan inson so'nadi. Mana bu haqiqiy ma'nodan odamlarning fikrini chalg'itishga xizmat qiladi bu bahs. Alloh qayerda degan savolni berishdan ko'zlangan maqsad asl ma'nolarni, haqiqatlarni soyada qoldirish. Shuning uchun fayattabi'una ma tashabaha minhu deydi. U oyatlardan mutashabih bo'lgan oyatlarga moyil bo'ladi. O'shanga ergashadi.
Nima uchun? Ibtigo'a al-fitnata va ibtigo'a ta'vili. Fitnani qasd qilib, fitna qilmoqchi bo'lishadi. Va uning ta'viliga kirishishadi. Mutashobih oyatlarni ta'viliga kirishishadi. Oyati karimalar Qur'oni Karimda vahiy o'laroq sobit turar ekan, uning har bir kalimasidan, har bir ma'nosidan olam qadar ma'nolar olishimiz mumkin. Mutashobihlarga ergashadiganlarni Alloh subhanahu va taolo qalblarida zayg bor deyapti. E'tibor bering, juda ajoyib misol bu. Mutashobihlarga, oyatdagi mutashobihlarni aytibdi Alloh taolo. Mutashobihlarga ergashadiganlar demak yer yuzida bo'ladi. Bu oyatdan oladigan birinchi foydamiz shu. Demak, biz musulmon ekanmiz, musulmon jamoamiz ichlarida men musulmonman deb turib, siz bilan bizning tilimizda gapirib, la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb turib, o'sha mutashobih oyatlarga moyil bo'ladigan, unga ergashadigan zotlar bo'lar ekan. Esdan chiqarmang, mana savol berayotgan birodarimizga o'xshagan, qalblarida shunga o'xshagan moyillik borlar bo'lar ekan. Bu oyatdagi mutashobihni aytibdi Alloh taolo. Mutashobih nima? Aniq bitta ma'nosi bo'lmagan oyatlarni mutashobih deydi. Mutashobihni 5 ga yaqin ta'rifi bor. Bitta ta'rifi shu. Boshqa oyat bo'lmasdan turib, o'zini sarohatan tushunib bo'lmasa mutashobih bo'ladi. Boshqa oyatlarni olib kelib, ularni ham o'rganib, o'zaro bir-birini solishtirib ko'rganingizda, keyin bir-birining ma'nosini to'ldirsa, mutashobihlikning ma'nosi muhkam bilan ajrab chiqadi keyin. O'zini sarohatan tushuna olmaysiz. Mana shuni mutashobihni ta'riflaridan bittasi shu. O'sha mutashobihga tobe bo'lishlikda oyatlarga ergashadigan, shunaqa mutashobihni yaxshi ko'radigan odamlar bo'ladi. Bunga ergashadiganlar nima qanaqa odamlar bo'ladi? Qalbida zayg bo'lgan odamlar bo'ladi. Fi qulubihim zayghun. Qalblarida botilga havasmandlik bor. Botil tomonga egilish, moyil bo'lish bor. O'sha botilga qarab ketib qolish bor. Demak, mutashobihga ergashadiganlarning yana bittasi qalbida botilga ergashishlik bo'ladi. Xo'p, botilga ergashishlikdan nima talab qiladi desa, ibtigo al-fitna. Fitnani talab qiladi. O'sha botilga moyil bo'lishlikdan ko'zlagan maqsadi fitna, haqiqat emas. Fitnani bir qancha ma'nolari bor. Bittasi imtihon, bittasi haq bilan botilni aralashtirish. Bittasi odamlar o'rtasida nizo, janjal, buzuqchilik, o'zaro ko'ngil qolishlik mavzularini ko'tarish. Yana bittasi bir insonni boshqa bir insonga nisbatan noto'g'ri fikr bilan shakllantirib qo'yish. Fitnaning bir qancha ma'nolari bor. Demak, qalbida zayg bo'lgan, mutashobihga ergashadiganlarning maqsadlaridan birinchisi nima? Fitnaga ishqivozlik, fitnani qo'zg'ash. Ikkinchisi vabtigo'a ta'vili, oyati karimadagi asl ma'nolarni ta'viliga kirish. Ta'vil o'zi asli tafsir ma'nosi. Qaysi bir oyat tafsir qilinadi, ta'vil qilinadi desa, mutashobih bo'lgan oyatlar o'zi ta'vil qilinadi aslida. Ta'vil o'zi aslan lug'at ma'nosida ma'qul gap. Buni salbiy ma'nosi yo'q. Ta'vilga muhtoj bo'linadigan o'rinda ta'vil qilinadi. Ta'vilning bir ma'nosi tafsir. Qur'oni Karimning mufassirlarini hammasini ta'vilchilar deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibn Abbosni duo qilganlarida Allohumma allimhu Allohumma faqqihhu fid-din va allimhu at-ta'vil deganlar. Parvardigora bu Ibn Abbosni dinda faqih qilgin va unga ta'vilni ilmini o'zing ta'lim bergin, o'rgatgin deganlar. Ta'vil ilmi tafsir ilmi. Ummatning mufassirlari, donolarining eng donosi Ibn Abbos bo'ladilar. Shu duoning mazhari. Rasululloh duo qilganlar bu shuni. Demak, ta'vilning asli tagida ma'nosi
ilmiy asoslarga suyansa, ilmiy mezonlar asosida qilinsa ilm u. Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhi salatu vasallamga ta'vil ilmini berganligini aytgan. Yusuf alayhi salamning mo'jizalaridan biri tushning ta'vilini bilardilar. Ta'vil asl ko'zlangan ma'noga yetib bora olishlik ilmiy asosda. Qandaydir folbinlik, qandaydir o'ziga tushungan ma'noda emas. Buni nimaga aytayapman? Bugungi kunimizga buni solishtirishimiz kerak. Qur'oni Karim tirik haqiqat. Bugungi hayotimizga muvofiq buni o'rganishimiz kerak. Demak, ummat ichida mutashobih oyatlarga ergashadiganlar bo'ladi. Ular mutashobihlarga ergashishlikda qalblaridagi botilga moyillik sababli ergashishadi. Ular mutashobihga ergashishdan ko'zlagan maqsadlari fitna chiqarish. Ularning mutashobihga ergashishdan ko'zlangan maslaklari ta'vil qilish. O'zlarining ilmsizlarcha asossiz suratda qilgan ta'villari asosida bu ishga kirishish. Chunki ilmsiz ta'vil orqasidan noto'g'ri tushuncha yuzaga chiqadi. Noto'g'ri tushunchadan fitna yuzaga chiqadi. Fitna qalbida zaif bo'lgan, qalbida botilga moyil bo'lgan odamlar tomonidan uyg'otiladi. Ularni Alloh subhanahu va taolo qalblarida o'sha zaifi bor bir toifalar deyapti. Oyatlar haqida gapiryapmiz. Endi bugun, hozir, mana shu yashab turgan davrimizda, zamonamizda bu toifaning namoyondalari bor. Masalan deylik, bir imom chiqib bir gapni gapirdi, xato gapirib qo'ydi, deylik. U Abdulhamid Fotih degan profilni qilib olib turib, o'zicha ta'vil qilyapti. O'zining shaxsiy tushunchasini, o'zining miyasidagi, o'zining fikridagi botil gaplarini paypoylab turgandek otib olyapti. U imom yo bu noto'g'ri gapirdimmi, xato bu. Bu bunday emas, asli gap bunday deb to'g'risini gapirsa ham yo'q deyapti. Maqsad nima? Vabtigo'at fitna. Fitna ibtigo qilish, fitna chiqarish. Biz nozik nuqtalarda odamlarning asl tabiatlarini o'rgansak, o'sha tabiatlar katta nuqtalarda ham o'zgarmaydi. Insonning kichik narsalardagi munosabatlari katta narsalarda ham shu munosabatdan shakllanadi. O'zi ummat mazlum bo'lib turibdi. Ummatning boshiga musibatlar yog'ilib turibdi. Ummat qo'lidan kelgan harakatni qilyapti-yu, kuchi yetmayapti ko'p narsalarga. Ummatning gapini qabul qiladigan quvvat yo'q. Hammamiz mazlum bo'lib turibmizda. Bir voqea bo'lib, shu ummatni chaynayotgan odamlar haqparvarmiz deyotgani shubhali ko'rinmayaptimi siz bilan bizga? O'zi mazlum bo'lib turibmiz. O'z oramizdagi quvvat birdamlik yo'q. Birdamlikka harakat qilayotgan odamlarni iloji boricha tuhmat gaplar bilan, troll profillar bilan yuzsiz bo'lib olib xohlagan gapni gapirishyapti. Suhbatda bildirishimiz kerak bo'lgan munosabatni shu savol asnosida berib ketaylik. Ilmiy fundament ustidagi gaplar bular. O'zimdan chiqarib gapirayotgan gapim yo'q. Biz o'zi birdammasmiz, hozirgi kunda ojizmiz, chachilib yotibmiz, tarqoq bo'lib yotibmiz. Imomlarimizni ommaning oldida jumadagi ma'ruzasini kesib qo'ydim, javob bering deb mutlaq omilar oldida undan ham tashqari mutlaq islomga dushman bo'lgan toifalarning oldida muhokama qilayotganlar qalbida zayg'i bo'lmasa, unda kimni zayg'i bor? Kim o'sha Qur'oni Karimda fi qulubihim zayg'un kim? Biz musulmonmiz, imomlarimiz xatokor bo'lsa-da, bizning imomlarimiz. Ularning xatoyu, nuqsonu, kamchiligu, hamma narsasini nima uchun dushman oldida muhokama qilishimiz kerak? Nimaga? Bu fitna bo'lmasdan, buni qo'zg'ayotganlar qalbida zaif bor odam bo'lmasdan kim qalbida zaif borlar? Kim unda? Fitna unda nima?
Nima unda fitna? Ojizmiz o'zi. Arizani yozib ishdan ketsin hammasi deyapti. Abdulhamid Fotih degan profil. Bu gap bilan vazifadorligini aytyapti. Vazifadormanman deyapti. Menga zakaz tushgan, faloncha menga narsa berishgan yoki falon narsa qilishgan, shuning uchun shu gapni gapirayapman deb isbotlab qo'yibdi. Dinga musulmonlarga xizmat qilmayapti bular deyapti. Shu gaplarni tarqatyapti. Omma oldida, omilar oldida, uning profiliga kirib olgan odamlar, uning birodarlari qo'shtirnoq ichidagi musulmonni do'stlari emas, aksari musulmon odamlarni do'stlari emas. Shuning uchun bu Alloh qayerda degan savolni berish ham eng katta mavzulardan biri sifatida ko'tarishadi, bid'at bu. Bu savolni o'rtaga tashlayotgan odamlarning qalblarida zayg' bor, mutashobih gaplar bular. Sahobai ikromlarning birortasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga yoki sahobalarning o'zlari o'zaro bir-birlariga Alloh qayerda degan savolni berishmagan. Berishmagan. Bu kalom ilmi rivojlanib, hamma narsaga mantiqiy qarashimiz kerak deb o'zining shaxsiy tushunchasini nususlardan ustun qo'yishga uringan odamlar rivojlangan paytda yuzaga kelgan. Vabtiqo al-fitnati fitnani talab qilishadi. Vabtiqo at-ta'vili mutashobihning ta'vilini talab qilishadi. Va ma ya'lamu ta'vilahu illalloh. Alloh taolo Qur'onda bu oyatning davomida mutashobih oyatlarning asl ta'vilini faqat va faqat Alloh biladi. وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ Oyatning davomida. Ilmda chuqur bo'lgan, rosih bo'lgan zotlar, ilmga ilmning haqqini bergan, ilmning nomusini himoya qilgan zotlar aytishadiki, kullun min inda robbina. Buning barchasi Robbimizdan nozil bo'lgan. Allohdan shunday nozil bo'lgan, nozil bo'lganicha iymon keltiramiz. Uning ta'viliga kirishmaymiz deyishadi. Bu bitta tafsiri. Yana bitta tafsiri bor bu oyatni. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah var rasikhuna fil ilm. Mana shu joyda to'xtash bor. Qur'on oyatlarini ko'rsanglar, to'xtash vasilan bor. O'sha to'xtalsa, ikkinchi ma'noni beradi. Faqat Alloh biladi. Ilmda rasikh bo'lganlar bu Robbimizdan deyishadi. Bu mutashobih oyatlarga iymon keltiramiz, bu davomi bo'ladi. Lekin qo'shib o'qilsa bu mutashobih oyatlarning asl ta'vilini Alloh taolo biladi va ilmda rosih bo'lgan zotlar biladi. Mana bu oyat ilm egalarining ummat ichida Allohning shahodati bilan berilgan guvohligi bilan maqomi borligini bildiradi. Mutashobih oyatlarga qanday munosabat bildirishlikni faqat ahli ilmlardan so'rashimiz kerak. Mana bu bilan biz fitnadan qutulgan, fitna muammolaridan chiqib ketgan bo'lamiz. Endi oyatlar haqida bu gaplarni biz o'zimizga qoida qilib oldik. Yaxshi, tushundik, men o'ylayman. Lekin mutashobih ma'nodagi voqealar ham bor hayotimizda. Bularning ham asl ta'vilini ko'chada turgan hamma odam bilavermaydi. Mutashobih voqealar, hodisalar fitnali mavzularga olib borishi mumkin bo'lgan voqealarni ahli ilmlardan so'rab, ular orqali bu ishlarga munosabat bildirishimiz kerak. Intizomda bo'lishimiz kerak. Salaflarimizdan Hasan al-Basriy rahimahulloh aytadilarki, johil odam fitna ketgandan keyin fitna ekanligini biladi deydilar. Olim insonlar, ilmdagi rosih bo'lgan zotlar fitnani hali kemasdan turib bilishadi. Oy fitna kelyapti, ehtiyot bo'llaring deydi. Oy fitnani uyg'otmalaring, bu fitna deydi. Ular bilishadi, kelmasdan turib fitnaning hididan, fitnaning oyoq tovushlaridan bilishadi, bu fitna bu deyishadi. Johillar fitna kelib, butun boshli mamlakatni rasvosini chiqarib, hamma yo'qni vayronga aylantirib, ayollarni tul qoldirib, bolalarni yetim qoldirib,
rijollarimizni halok shahid qilgandan keyin bilishadi, ah attanga fitna ekan, haqiqatda fitna ekan deyishadi. Sochlarini yulishyapti hozir, nimaga ham shu ishga kirishdik biz deyishyapti hozir. O'sha fitnani, fitna ekanligini hoy ogohlantiryapti sizlarni, bu fitna bu, kimning bayrog'i ostida sizlar, qayerga ketyapsizlar degan mavzularda, ma'nolarda ko'p sayragan, javlon urgan yoshlarga aytgan edi ulamolarimiz. Oy, fitna bu. Qanaqasiga ozodlik, qanaqasiga arab bahori, bu fitna bu. Buning boshqarayotgan taraflarini bilamiz. Ichimizdan emas, tashqaridan bo'lyapti bu ishlar deyishgan edi. Fitnaligini bilishgan edi. Bu o'zgarmas qoida. Va ma ya'lamu ta'wilahu illalloh. Mutashabbih oyatlarning asl ta'vilini Alloh subhanahu va taolo biladi. Var rosihuna fil ilm. Ilmda rosih bo'lgan zotlar. Ilmdagi rosihlik ma'nosi ilmga nisbat berilyapti bu joyda. Amalga emas. Var rosihuna fil amal demayapti Alloh taolo. Var rosihuna fil ilmi deyapti. Ilmda rosih bo'lgan zotlar, chuqur, mustahkam ilmning aslini bilgan zotlar. Ba'zilar buni tafsirida chiroyli o'xshatishlarda ham qilishgan ekan. Yaxshi bilan yomonni hamma ham ajrataveradi. Bu ommaning ishi. Bu yaxshi, bu yomon. Ajrataveramiz. Lekin ilmda rosih bo'lgan insonlar yaxshining yaxshirog'ini, yomonning yomonrog'ini ham ajrata olishadi. Bu yaxshi, lekin mana birisi yaxshiroq. Bu yomon, lekin mana bunisi yomonroq. Mana buni ajrata olishlik ilmdagi rusuxni, ilmdagi asl haqni talab qiladi shu. Nimaga buni bilish kerak? Chunki ba'zi o'rinlar bor, axaffud dararayn ga amal qilish kerak bo'lib qoladi. Ikkita zarar turibdi ummatning ustida. Qochib bo'lmayapti. Yo unga tushasiz, yo bunga tushasiz. Nima qilamiz desa, zarari pasrog'ini ulamolar aytadi, mana buni qilib turaveringlar hozircha deydi. Zarari pasrog'ini qilib turaveringlar desa, fitnachilar nima deyapti? Mana ko'ryapsizlarmi, zararga buyuryapti deyapti. Birodarlarim, biz ko'zimizni ochishimiz kerak. Har bir jamiyatning o'zini musosi bo'ladi. Har bir jamiyatning o'zini Abu Lahablari bo'ladi. Har bir jamiyatning o'zini Abdulloh ibn Sabalari bo'ladi. Fitnachilari bo'ladi. Biz o'sha fitnachilardan bo'lmaslik uchun ilmdagi rusuh bo'lgan, rosih bo'lgan zotlarga ergashishimiz kerak. Ummatga xizmat qilayotgan zotlarga ergashishimiz kerak. Alloh qayerda degan savolni bermang hech qayda. Alloh qayerda degan savolga javob topolmasam qiyomatda falon bo'laman degan gap yo'q. Qur'oni Karimda Alloh taolo fissamo dedi. Bo'ldi fissamo. Unga aqida ma'nosida kirib taftish qilishlikka muhtoj emasmiz biz. Istavo alal arsh. Mutashobih oyatlar. Iymon keltiramiz bo'ldi. Lekin bandaga, makonga munosib bo'lgan savollarni Allohga nisbatan yo'naltirmaymiz. Bu bid'at ummatga nisbatan fitna keltirib chiqaradi va musulmonlarning orasida tafriqalarga, nizolarga sabab bo'ladi. Iymon kamayib ko'payadimi? Degan savol ham bu aqida e'tiqod ma'nosida mujtahidlarimizning o'zida ixtilofga borilgan ma'no. Jumhur ulamolar iymon ko'payib kamayadi deyishadi. Iymon ko'payib kamayadi. Oyati kalimalarda zadathum imana oyat bor. Iymonlari ziyoda bo'ldi degan lug'atda ko'rinib turibdi shundoq. Hadis shariflarda kelgan ko'payadi, kamayadi deb. Lekin Hanafiylarda iymonning ko'payib kamayishligi uning rukunlariga tegishli emas deydi. Iymonning ko'payib kamayishligi uning nuriga tegishli. Iymonning nuri ko'payib, kamayib turadi. Mana bu ko'zlangan oyatdan, ko'zlangan hadislardan ko'zlangan maqsad deydi. Chunki iymon 7 ta rukun bilan sobit bo'ladi.
Allohga iymon keltirish, farishtalarga iymon keltirish, kitoblarga iymon keltirish, payg'ambarlarga iymon keltirish, val qadaru khayrihi va sharrihi minallohi taala, bunga iymon keltirish, val ba'thi ba'dal maut, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirish, oxirat kuniga iymon keltirish, 7 ta. Oxirat bilan o'lgandan keyin qayta tirilishi bitta qilganlar 6 ta deydi. Bu 6 tadan bittasiga iymon keltirmasak, bitta kamayib qolsa iymon bo'lmaydi. Allohga iymon keltirish rukun yo'qolsa, qolgan hammasi yo'qoladi. Farishtalarga iymon keltirish bo'lmasa, vahiyga yo'qolib qoladi. Vahiyni kim olib keladi? Kitoblarga iymon keltirish bo'lmasa, kitoblar kelmasa biz nimaga ergashamiz? Iymon etdi yo'qoladi. Payg'ambarlarga iymon bo'lmasa, kamaysa, bitta kamaysa, payg'ambarlarga iymon kamaysa nima bo'ladi? U ham muammo bo'ladi. Wal qadari khayrihi va sharrihi minallohi ta'ala. Alloh taolodan yaxshilik yomonlik qadari. Bu ham o'lgandan keyin qayta tirilishlikka, hisob oxirat kuniga iymon keltirish. Bular hammasi iymonning rukunlari. Bittasi kamaysinchi nima bo'ladi? Bizning hanafilardagi bu iymon kamayib ko'payishiga berilgan ta'rif shu. Iymonning nuri kamayib ko'payadi. Ba'zan yorqin bilasiz, oxiratda qayta tirilish bor. Ba'zan bir ishni qilib qo'yasiz, oxiratga qayta tirilish iymoningizda nuri kamayib qolgan. O'shaning uchun o'sha ishni qilib qo'ygan bo'lasiz. Shunga o'xshagan narsalarda ixtilof bor. Katta ulamolar ixtilof qilgan, ular o'zlarining ta'vilini aytishgan. Bu ba'zi ulamolarimiz shu iymonning ziyoda va kamayishligini jamlash uchun mujtahidlarning ixtilofini ham jamlashga urinishgan. Iymon kamayib ko'paymaydi deganda iymonning ta'rifini aytishgan, aytishadi. Iymonning ta'rifi nima? Iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan va amalun bil arkan. Uchta deyishadi. Jumhur gap bu. Bizda nima deymiz? Iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan deymiz. Amal iymonning asoslaridan hisoblanmaydi. Masalan, namoz o'qish iymon talab qiladigan narsalardan. Lekin o'qimay qo'ygan odam kofir bo'lmaydi. Iymonning rukunlaridan emas. Iymonga tegishli narsalardan emas u. Amal alohida narsa. Deymiz. Shuni jamlab aytishadiki, iymon ko'payib kamayishligiga ham aloqador bu. Jumhurning gapi so'roq savolsiz to'g'ri jannatga kiradigan iymonni ta'rifi, jumhur aytgan ta'rif. Bizda hanafiylar aytgan ta'rif iymonning eng adnosi. Jahannamda abadiy qolib ketmaydigan iymon shu iqrorun bil lisan va i'tiqodun bil janan. Tili bilan iqror. Demak, bu mavzularda ham ko'p bahslarga, munozaralarga kirib o'tirmaganimiz yaxshi. Buni o'rni bor o'zini. Bunga o'xshagan mavzularda agar islom ummatining aqidasiga, e'tiqodiga hujum qiladigan toifalar chiqsa, ularni mutaxassislar o'zlari keyin o'tirib bu mavzularda astoyda suhbatlashishiga ijozat bor. Lekin omma oldiga chiqib olib, ommaning fikrini, zihnini chalg'itib, aqlini biroz shubhaga tushirishi mumkin bo'lgan mavzularga kirishmagan ma'qul. Ba'zi birodarlar aytayapti, Mulk surasida Amintum man fis sama oyati bor. Osmondagi zotdan omondamisiz degan ma'noda oyat bor. Mana shunda fis sama deyapti, Allohni osmondaligiga dalolat qilyapti deyishadi. Buni oching Tabariyni. Bitta bu ma'nosi yo'q bu oyatni. Amintum man fis sama dagi man fis samani maloikalar ham degan tafsiri bor. Osmondagi zotlardan omondamisiz deganda osmondagi farishtalarni ham nazarda tutishi mumkin. Oyat karima mufassirlar aytgan gaplar bor. Aynan o'rtadagi man kalimasi Allohga dalolat qilmaydi. Undan tashqari fis samodagi samo kalimasining birlamchi lug'ati, lug'atda birlamchi lug'at bor, birinchi deb yozadi lug'at kitoblarida.
ikkilamchi lug'at bor. Samoning birlamchi lug'ati yuqori degani. Baland degani. Baland qanaqa ma'noda? Sumu, oliy, oliy maqom degan ma'nosi bor. Osmon ma'nosi ikkinchi ma'nosi. Osmon oliy yuqorida bo'lganligi uchun bu nomni o'ziga olgan. Agar Allohu fis-sama desa, Alloh fil-ulu deyish ma'nosini hech siqintilik joyi yo'q. Ya'ni bunaqa desa xato gapiryapti deya olmaydi hech kim. Alloh ulu oliy zotdir. Allohu akbar, subhana robbiyal a'la kalimalari aynan Allohni sifatlariga muvofiq loyiq bo'lib tushaveradi. Bu narsalarni to'g'ri tushunishimiz kerak. Oyatlar ma'nosiga, bu bahs ma'nosiga kirsak, yana 700 yillik bahsni eshigini ochib qo'ygan bo'lamiz, tugamaydi bu. Eng ma'qul narsa iymon keltiramiz mutashabih oyatlarga, ularning ta'viliga, ularning ichidan chiqadigan musulmonlarga zarar berishi mumkin bo'lgan fitnalarga aralashmaymiz. Ibn Qosim degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz. Men safardaman. Yaqinda singlimni turmushga beramiz. Inshaalloh. Muammo shundaki, ota-onamlar to'yga artist keladi deyishmoqda. Men bunga qarshiman. Artist keladigan bo'lsa, men uyga qaytmayman deb chiroyli yo'l bilan shart qilsam bo'ladimi debdilar. Xo'p. Bu to'y masalasida artist kelishligi, artist deb nomlayapsiz. Cholg'u cholish, qo'shiq aytish, to'yga tegishli bo'lgan holatlarda ayollarning o'ziga to'y qilib berish, bunga o'xshagan narsalarni biroz qattiq olmagan yaxshi. Mutlaq musiqa harom, mutlaq artistlik undoq-mundoq deganlarga o'zlari unga amal qilishlarida bizni bir narsa gapimiz yo'q. Lekin hadis-i shariflar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlarida, siyratlarida to'y mavzulariga tegishli bo'lgan o'rinlarda qo'shiqchilarning bor bo'lganligi, qo'shiq aytilganligi, to'yga qo'shiqchi olib borilganligi mavzulari bor. Bular o'sha axloqqa zid bo'lmagan musulmonlarni, umuman xalqning o'zini bayramlariga munosib bo'lgan qo'shiqlar aytishlikda juda qattiq olmaslik kerak. To'y to'yday bo'lish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat bor. Abu Dovud rivoyat qilganlar, ayit kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayit namozidan chiqib uylariga kirib yotgan ekanlar yon boshlab. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirib keldilar. Kirsalar Oysha onamiz oldilarida 3tacha joriya duf chalib Bu'os qo'shig'ini aytishib ekan. Bu'os degan bir urush bo'lgan, jang bo'lgan Madinada o'sha qabilani yutuq kuni o'sha kunga to'g'ri kelgan ekan. Aytib turishganda Abu Bakr Siddiq kirib Oysha onamizga jer kelganlar. Payg'ambar Allohning rasulini oldida shaytonning mazomirini cholasanlarmi deganlarida Oysha onamiz ko'z qisib joriyadan chiqarib yuborgan ekanlar. Chiq chiq deb. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tek qo'y deganlar Abu Bakrga. Qo'y, har bir qavmning o'zini bayrami bo'ladi, bugun bizni bayramimiz deganlar. O'sha aytga ishora qilganlar, lekin qo'yaver deganlar. Ya'ni boshqa bir milliy ma'nodagi qo'shiqlarni o'zining milliy bayramlari sifatida nishonlab, uni aqidaga aloqasi yo'q. Uni o'sha kunlardagi ashulalar, qo'shiqlar bilan nishonlashligini Rasululloh sollallohu alayhi va sallam tek qo'y deyaptilar. Qo'yaver deyaptilar. Bu narsalarda o'sha qattiq, juda qattiq turib olmaslik kerak. E'tibor qilib, axloqga zid bo'ladigan ishlarga kirib ketilmasa, ijozatlar bor, ayniqsa xususan to'y mavzularida.
Xo'p, qahramon degan birodar misol beryaptilar. Assalomu alaykum domla, bir necha savollarim bor edi. Javoblar uchun avvaldan rahmat. Debdilar. Haqiqatda bir necha ekan, 5 ta ekan. Bu savollarni o'qib, inshaalloh bu jonli muloqotdagi birodarlarimiz bilan ham ozgina gaplashamiz. Savollarni berib tursanglar bo'ladi. Assalomu alaykum domla, bir necha savollarim bor edi. Javoblar uchun avvaldan rahmat. Birinchi, ichgan odamning 3 taloq qildim deyishining hukmi deb so'roq qo'yibdilar. Nima degan gap hazf qilinibdi? Ichgan odamning 3 talog'i tushmaydi deyish noto'g'ri. Ham u ichib jinoyat qilyapti, ham aytgan gapiga jazo olmayapti. Zo'r ekan-u, ichma, ichib olib taloq qilsang tushmas ekan deydi keyin odamlar. Ham ichishiga mukofotdek bo'lyapti-da bu. Shar'iy nuqtai nazardan ichgan bo'ladimi? Birov uni zo'rlagan bo'ladimi? Qo'rqitish uchun aytyaptimi? Xato bilmasdan aytibordimi? Hazillashib aytdimi? Taloq masalasi jiddiyroq masala. Tushadi. Endi ichgan degan gap. Ni ta'rifi bor endi. Bir piyola ichib olgan, og'zidan hidi kelib turibdi, taloq qilsa tushmaydimi? Tushadi, albatta tushadi. Bu nima degani? Ichganga ichaver, taloq qilsang talog'ing tushadi degani emas axir. Mana shu joylarda e'tibor bering. Inson suhbat ma'nosida mana men ko'pchilik oldiga chiqib gapiryapman-da, mening gapimni eshitayotgan odam taxminan deylik 100 ta odam bo'lsa, 100 ta odam o'zining fikrida tushunadi. Va bu 100 ta odamdan o'zini fikrida tushunayotgan odam o'zining mantig'i bilan xulosa chiqaradi. Shunaqalar bor. Xulosa chiqarib, o'zining chiqargan xulosasi bilan keyin meni xatoda ayblaydi. O'y, bu xato emas desangiz, xatosini tan olmayapti deydi. O'y, bu xato emas, asli ma'nosi mana bu desangiz, ko'ryapsizlarmi, o'zini oqlayapti deydi. Fiqh kitoblarimizda turibdi. Ichgan odamning talog'i maslik holati shunaqa darajada bo'lsa-ki, yuqorini ko'rsatsa yer desa, yerni ko'rsatsa osmon deydigan darajada, o'zida umuman yo'q. Uni nima deyotganini hukm ifoda qilmaydi u odam. Shunaqa vaziyatda, ya'ni aqli o'zida emas, aniq jinni bo'lib qolgan odam. U jin, aqli yo'q. Aqli yo'q odamning aytgan gapi hukm ifoda qilmaydi. Shuning uchun ushnaqa ma'nodagi kayf odamning talog'i tushmaydi deyiladi. Lekin bizda bu alkashlar ham juda apiris bo'lib ketgan. Qilg'ilayni qilib qo'yib, hamma narsani dabdarasini chiqarib, ertalab turib, kecha men nima qildim, o'zim nima qildim deb turaveradi. Hammasini yaxshi biladi. Juda yaxshi biladi o'sha. Sizni so'kkanini ham, urganini ham, hamma narsani biladi-da, aytni hammasini ichkanlikka to'nkab qo'yadi. Qutulib chiqib ketish kerak-ku, yomon apiris bular lekin. Shuning uchun ichgan ekan, talog'i tushmas ekan deb uni gapiga aldanmaslik kerak, makriga tushmasligimiz kerak. Zakiroq bo'lishimiz kerak, zigrakroq bo'lishimiz kerak. Va bu gapni gapirayotganimizda ichgan odamning, shu darajadagi ichgan odamning talog'i tushmaydi degan gapni gapirsam, misol uchun fiqhiy kitoblarda ana ko'rdinglarmi, Abror Muxtor Ali ichishga ruxsat berdi deb ana Abdulhamid Fotihga o'xshagan sharlatanlar tarqatishi mumkin. Tarqatyapti. Men misol o'rni kelganda o'xshatib ketyapman. Imomlarimizga ham xuddi shunaqa qilyapti bular. Asl ma'no, maqsad, nima maqsadda aytilyapti? Qaytadan so'rasangiz, gapini to'g'rilab beryapti imomlarimiz. Yo, mana bu gapni mana bundoq deb gapirdim, deyapti. O'shanda ham o'zining chiqargan noto'g'ri botul xulosasi bilan yana imomlarni ayblashyapti. Mana bunaqa demoqchi bo'lding-ku, ha, bunday deding, demak bundan kelib chiqqan xulosa mana bu, bu xulosa xato, sen bu xatoni qilding, deyishyapti. Bu ruhiy tayyorgarlik jarayonida kerak bizlar uchun. Aytayotgan gapimiz mavzuga aloqador gap. Ichgan odam o'shnaqa darajada mas bo'lsa, aytgan talog'i tushmaydi. Men avvallari aytardim, subliminatsiya degan narsa bor.
subliminal üsluplar bor. Masalan, sigaret çeksa tahorat sinadimi? Qanaqa javob berasiz bunga? Ha desangiz, tahoratni sinish qoidalariga tushmaydi. Tahorat najosat chiqishligi bilan sinish kerak edi. Sigaret chekkan odamdan najosat chiqmaydi. Xo'p. Nima deyish kerak? Sinmaydi desangiz nima bo'ladi? Sigaret chekkan odam tahorati sinmaydi. Desangiz, xulosa o'z-o'zidan chiqib qolyapti. Sigaret cheksa bo'lavorar ekan bo'lib qolyapti. Ko'ryapsizmi sublimatsiyani? Sizni yo'naltirish bu. O'sha trollar yuzini berkitib olib, necha zamondan beri aytyapmiz, yuzsiz odamning gapi olinmaydi. Aqli xushi joyida bor odam, musulmon ilmiga, musulmon nomusiga amal qiladigan odam buni yaxshi biladi. Ular o'zini yuzini ocha olmayapti-da, nimaga haqni gapirsak olaverish. Shayton ham haqni gapiradi, shayton ham. Lekin haqdan chalg'itish uchun boshqa haqni gapiradi. Bir haq ishni qilmoqchisiz, uni qildirmaslik uchun siz qilolmaydigan haqqa buyuradi. Haqni da'vat qiladigan odam, xususan jiddiy mavzularda islom ulamolarini, peshvolarini tanqid qilmoqchi bo'lgan odam yuzlik bo'lishi shart. Yuzsiz odamning tanqidi tanqid emas. U it. Karvonga qarab vovullayotgan it. Aq bu maqol bor axir. Karvonning maqsadi bor. Kimligi ma'lum, sarboni ma'lum, nechta tuya ketayotgani ma'lum, karvonning maqsadi ma'lum, manzili ma'lum, ketib turibdi. Vovullayotgan it kimga tegishligi ma'lum emas. Shuning uchun uni it deyiladi. Har o'tgan qishlog'ingizdan, har o'tgan ovulingizdan it vovullab turadi. Kimni iti u bilmaysiz. Buni ocha olmasdan bu mavzuga to'xtalasha olmaydi. Abdul Hamid Fotih. Ushlab oldim tomog'ingizdan, endi qo'yib yubormasam kerak. Pitirchilaysiz shunaqa bo'lasiz endi. Men haqimda maqola yozibdi. Sharmanda bo'ldi bu deb. Ha, dahriylarning ichida sharmanda bo'ldim lekin. Chunki ko'ngil bo'shlik qilib, bitta odamga o'z uyimdan joy berdim, ko'nglimdan joy berdim, sharoit qilib berdim, og'zidan nima chiqsa qilib berdim, ichimga kirib ilondek xiyonat qildi. Hamma sirlarimni, hamma narsalarimni bulg'ab, noto'g'ri teskari qilib turli xil fotomontajlar, turli xil montaj ishlari bilan meni yomonladi. Dahriylar rosa qarsak chaldi. Yomon sharmanda bo'ldim Abdulhamid Fotih dahriylarning ichida. Men bundan xursandman lekin. Dahriylar bizni sharmanda qildim desa xursandman men. Chunki ular payt poylab yurgan edi ular. Abdulhamid Fotih dahriylar bilan bitta qozondan yuvindi ichyapsan. Xavorijlar xursand bo'ldi. Said Islom degani bor edi, yomon xursand bo'ldi. Lekin ularning xursandligi qandaydir buzuqning informatsiyasi bilan edi. Buzuq odamning informatsiyasi bilan meni o'zimdan so'ramasdan, o'zim bilan kelib gaplashmasdan bo'lgan hodisalarni sabotaj qilishib, o'zlariga kerak narsalarni chiqarishib qilishgan edi. Demak shu, biz ichgan odamni o'sha darajada ichkanlik ta'rifi bor. Ichganda aql umuman o'zida qolmaydigan darajada bo'lib qolgan bo'lsa, uning taloq hukmi joriy bo'lmaydi. Qarang, voqiyalikda musulmon odam ichib qo'ygan bo'lsa, kofir bo'lmas ekan hali u. Fiqhi kitoblarimizda turibdi shu gaplar. Ichishga ruxsat emas, ichib qo'ydi misol uchun. Bo'lishi mumkinki, har bir holat bo'lishi mumkin. Shamollagan og'zi tan bilmaydi, chanqadim deb kosada suv turgan ekan, bitta ko'tarib ichib yubordi.
İçi bugünden ki, bildi ki araq eken onu, nima qiladi? Umrida içmegen adam. Bo'ldi, kayib bo'lib qoladi. Kayib bo'lib qoldi, endi og'zidan ati kirib, badi chiqyapti, turli holat bo'lyapti. Demak, buning o'sha darajadagi holatda taloqi o'tmaydi. Lekin bir piyola ichib oldida taloq desa tushadi. Xullas, shu ma'noda boshqa munosabatga kirib ketib qoldik. Yana davom etyaptilar, ichgan odamning oq qildim deyish tushadimi deyaptilar. Oq qilish masalasi farzandini otalik ma'nosida oq qilishlik, farzand o'sha oq qilinishlik ma'nosiga tushadigan ish qilgan bo'lsa tushadi. Farzand oq qilinishlik ma'nosiga tushadigan ish qilmagan bo'lsa u tushmaydi. Oq qildim deb gapirishlik birinchi plandagi gap emas. Oq qilishlikka sabab bo'ladigan ishni qilsa ham oq bo'laveradi. Alloh asrasin. Ota-onaga yaxshilik qilish, ular bilan yaxshi munosabatda bo'lish farzandning burchi. O'sha burchga loqaydlik qilsa, zimmasidagi mas'uliyatni ado qilmasa, zohirda ota-onasi indamasa ham, lekin amalda ota-onasiga oq bo'lib qolish ehtimoli bor, ehtiyot bo'lish kerak. 3-chi savol: ayol kishi namoz o'qishni bilmasa, sunnat va vitrda eriga iqtido qilsa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Namoz o'qishni bilmagan odamlar namoz o'qigunga qadar ergashib iqtido qilib namoz o'qib turishlari joiz. O'rganguncha endi o'rgangandan keyin o'zi o'qiyveradi sunnat bilan vitrlarni. 4-chi savol: men juda ko'p holatda xufton namozini bomdod vaqti kirishiga yaqin o'qiyman. Bu noto'g'ri emasmi? Noto'g'riroq makruh amallardan xufton namozini eng ma'quli jamoatda o'qish kerak o'zi aslida. Jamoatga ulgurmagan odam kechaning 3dan birining avvalida o'qish kerak. Bugungi kunda hisobida taxminan 9.5 10 larga boradi u. O'shangacha o'qish kerak. Undan keyin makruhlashib boradi, bomdodga yaqinlashgan sari u makruh tusini olib boradi. Yaxshi emas. Beshinchi savollari: chap oyog'imda qadoqqa o'xshash yara bor. Namoz paytida chap oyog'ini ustiga o'tirganda ba'zi hollarda yarim tomchi, bir tomchi qon chiqadi. Natijada joynamoz qon bo'ladi. Har namozda joynamoz almashtirishni imkoni yo'q. Bunday hollarda qanday yo'l tutiladi debdilar. Qon chiqsa tahorat sinadi aslida. O'shunaqa hollarda o'sha qon chiqishi mumkin bo'lgan qadoqni ustini bog'lab olish kerak. Bog'lab olinsa u yara hisobida, jabira hisobida bo'ladi. Uni o'sha bog'laganingizda ichida qon chiqsa u tahoratni sindirmaydi. Bog'i tushib ketgunga qadar. Tushib ketsa keyin tahorat sinadi, qaytadan yuvib tahorat olish kerak bo'ladi. Endi qon najosat hisoblanadi bizda mazhabda. Qonning miqdori bor, o'sha miqdordan oshib ketsa joynamozni almashtirish kerak bo'ladi. Dilshod Ubaydullayev degan bir odamga savol beryaptilar. Oq bo'lgan farzand qilgan ishidan afsus chekib, ota-onasidan uzr so'rab, qolgan hayotida ota-onasining xizmatida bo'lsa, oq qilingan hukmidan chiqadimi debdilar. Albatta, Alloh subhanahu va taolo o'zi kechiradi. Alloh subhanahu va taolo o'ta og'ir gunohlarni ham kechirishga va'da bergan. O'sha gunohlarni kechirilishligiga qo'yilgan shartlar bor. Gunohlar Alloh subhanahu va taologa samimiy
o'zi gunoh ikki xil bo'ladi. Bittasi Alloh bilan banda o'rtasiga aloqador bo'lgan gunohlar. Namoz, niyoz, roza, zakot, shunga o'xshagan muomalalar Alloh bilan banda o'rtasidagi muomalalar. Bu muomalalarda ikkinchi turi bor, ya'ni gunohning ikkinchi turi. Bu banda bilan bandaga aloqador gunoh turlari bor. Bularni shartlari bor. Gunohning mag'farat bo'linishi, kechirilishligiga sabablardan birinchi shart o'sha gunohni e'tirof qilishlik. Gunohini e'tirof qilib, bu gunohdan pushaymonligini izhor qilishlik. Ikkinchisi bu gunohdan nasuh tavba qilishlik, qaytib bunga qaytmaslik, samimiy tavba qilishlik. Uchinchisi o'sha gunohni qaytib, keyin yana qaytadan amal qilmaslik. Endi bandaga tegishli jihati bor shuni. Bandaning haqlariga tegishli jihati bo'ladigan bo'lsa, o'sha bandaning haqlarini ham ado qilib qo'yishlik kerak bo'ladi. Yuqoridagi 3 ta shart topilib, 4-chi shart bandaning haqlarini ham ado qilish kerak. Masalan, ota-onasiga bir bola oq bo'ldi. Endi bu nima qiladi? O'sha qilgan gunohini e'tirof qiladi, pushaymon qiladi, qalbidan samimiy tavba qiladi, qaytadan bu ishni keyin qilmaydi. Va 4-chisi ota-onasidan rozilik so'raydi. Ota-onasidan qaytib bu ishlar uchun pushaymon bo'lganligini, roziligini so'raydi, ularning duosini oladi. Inshaalloh bundan keyin Alloh taolo uni kechirishiga umid qilinadi. Ba'zilar boshqa bir birovni haqqini yeb qo'ygan, boshqa bir birovni tuhmat qilib, g'iybat qilgan, ulardan ham rozilik so'rab qo'yish kerak bo'ladi. Shuning uchun ham shaxsiyatlar muhim. Shaxsiyatlar, kimligimiz muhim. Shariat shaxsiyatlarni ulug' maqomga ko'taradi. Inson uchun dunyoni, borliqni yaratgan zot hukmlarni, ya'ni mahkamalarni insonlar ustiga qurishlikka buyuradi. Faras qiling, mahkama bo'lyapti. Iddao qilinayotgan, xato qilishlikda ayblanayotgan odam mahkamaga keldi. Qozi o'tiribdi. Aybdor, qo'shtirnoq ichidagi aybdor o'tiribdi. Buni aybini ommaga oshkor qilayotgan Abdulhamid Fotih yo'q. Yo'q. Nimaga? Qo'rqadi chunki. Chunki kelib yuzma-yuz gaplashsa, qilgan tuhmatlari, bo'xtonlari, o'sha tuhmat bo'xtonlariga layk bosadiganlar bo'lmaydi. Yo'q, ular yo'q. Yuzma-yuz gaplashgan paytida unaqa har qanday tuhmat o'xshab ketavermaydi. O'shani biladi bu Abdulhamid Fotih. Yoki Abdurrahim Shoshi degani. Biladi bular. Bu sharlatanlar asosan qahramonligini ijtimoiy tarmoqda qilishadi. Yuz yo'q, erkakligi yo'q, rujulati yo'q, nomussiz, yuzsiz, beyuz odamlar qo'rqmasdan chiqib olib xohlagan tuhmatini qilaveradi. Nimaga? Keyin mantiqiy xulosalari ham shu bularni. Nima emish? A biz haqni aytyapmiz u, bizni ergashaveringlar. Sen qatinga ergashamiz seni. Kimsan sen? Nimanga ergashamiz? Sen aytayotgan ig'vo, tuhmat, bo'xton gaplar shu narsalar uchun ishqivoz bo'lib turgan, shu narsalar bilan o'zlarini shaxsiy g'arizalarini qondira olmay turgan odamlarga kerak xolos u gaplaring. Abdurrahim Shoshi, Abdulhamid Fotih deganlar. Shuning uchun keraksizlar sizlar. Bo'lmasa bir tiyinga qimmat odamsizlar hozirgi holatingizda. Faqat va faqat musulmonlarga zarar yetkazishlik uchun ochilgan odamsizlar sizlar. Agar odam deb nomlab bo'lsa sizlarni. Ummatning yarasiga tuz sepib mazza qilayotgan odamsizlar sizlar. Yana ko'proq qon oqsin, yana ko'proq bu yara uzoq fasod boylasin deyotgan odamsizlar sizlar. Sizlar islom uchun, ummat uchun foyda keltiradigan da'voda xolassizlar. Asli maqsad, asli irodanglar, maqsadinglar boshqa. Qilayotgan ishinglardan unaqa ummat uchun biror chaqqandik foyda bo'layotgani yo'q. Faqat va faqat ummatga zarar yetkazyapsizlar. Shuning uchun shaxsiyat yuklanadi. Har bir inson
shaxs. Biz shuni yaxshi bilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo sizni bizlarni shunaqa qobiliyatli inson sifatida yaratdi. Qur'oni Karimda laqad xalaqonal insana fi ahsani taqvim dedi. Va tahqiq biz insonni o'ta go'zal suratda, o'ta go'zal taqvimda yaratdik deyapti. Bu oyat dahriylarning sababiy dunyoda tasodiflar bilan inson paydo bo'lgan degan tushunchalarini botilga chiqaradi. Chunki Qur'oni Karim insondan afzal inson yo'qligini ko'rsatadi. Ya'ni insondan afzal maxluqot yo'q yer yuzida. Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Oyati agar insondan ko'ra qobiliyatliroq bir maxluq yer yuzida topilsa, yolg'on bo'lib qolardi. Yo'q, unaqa insondan qobiliyatligi yo'q. 60-70 kilolik go'sht, suyak, qondan iboratmiz. 2-3 tonnalik filni ushlab o'zimizni ishimizga bo'yin sindirib ergashtirib yuramiz. Shunaqa qobiliyat yuklatilgan bizga shaxs sifatida. Biz bu qobiliyatlarimizni, barcha fikriy, aqliy, ilmiy qobiliyatlarimizni ummatga, insoniyatga foyda uchun yo'naltirishimiz kerak. Jihod maydonida bu qobiliyatlarni sarflashimiz kerak. Ya'ni ilmiy asosdagi ummatga foyda keltiradigan jihod maydoniga sarflashimiz kerak. Bugun o'sha maydon bo'sh qolib ketyapti-ku. Qani bu ummatning ilmiy texnologiyada butun jamiyat uchun foydali bo'lgan takliflari qani? Koreya davlatini yillik yalpi ichki mahsuloti bor. Yillik daromadini ma'lum bir foizini Samsung kompaniyasining o'zi ko'taradi. Bitta kompaniyaning o'zi butun boshli davlatni boyliklarini ko'rsatadi. Apple kompaniyasi bitta odam ixtiro qilgan, bitta odamning ilmiy tafakkuri bilan, ilmiy harakati bilan qilingan ish Amerika davlatiga katta foyda keltiradi. Dunyoda eng qimmat kompaniyalardan biri. Facebook ijtimoiy tarmoq bitta odamning ilmiy harakatidan vujudga kelgan holat. Juda katta foyda keltiradi. Bizni Abdulhamid Fotih trollarimiz bo'lsa faqat ummatni g'ajishga bu qobiliyat saqlab yotishibdi. Boshqa ishi yo'q. Boshqa ishi yo'q. Yana haqni gapiryapmanmish. Shaxsiy xulosalar, shaxsiy tushunchalari bilan butun boshli ummatni chalg'itib, imomlarga qoralab qilgan ishi, masalan deylik, bitta ishni tanqid qilyapti. Butun boshli ummatning qalbidagi ilm haybatiga zarar yetkazyapti. Imomlarga ergashish, imomlarni peshvo bilish, ahli sunna val jamoaning aqidasi, tushunchasi, ahli sunna val jamoaning maslagidagi matnlardan biri bu. Bunga zarba beryapti. Ariza yozib ket hammang deyapti. Keyin san kelib ishlaysanmi o'sha yerda? Abdurahim Shoshiyga beraylikmi? Kelib olib hamma yonni rasvo qilsinmi? Rijollarni maydondan haydab, nisolarni o'tkazib qo'yaylikmi mihrobga? Bular sababiga e'tibor berishimiz kerak. Aziz Karimov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, savol. Agar insonga Alloh tarafidan dard berilsa, kasallik, bu berilgan dard qaysidir gunohlarni kafforati uchun ligi umid qilishimiz mumkinmi? Batafsilroq tushuntirib bering debdilar. Bu insonning holatiga bog'liq. Avvalo, musulmon insonga yetadigan har qanday musibat albatta, albatta yaxshilik hisoblanadi. Al-khayru ma sana'ahu Alloh degan qoida bor. Yaxshilik Allohning qilgan ishidadir.
boshimizga nima kelsa ham biz iymonimizda sobit qolar ekanmiz, u biz uchun yaxshilik. Yo gunohimizga kafora va yoki bizga darajat bo'ladi. Yoki dars bo'ladi, keyingi umrimizda, keyingi hayotimizda bu narsalar bizlarga o'rnak va kelajakda o'sishimiz uchun kerak bo'ladigan narsalardan bo'ladi. Ibn Qayyim rahimahulloh aytadilarki, kelgan musibat insonni Robbiga qaytarsa, u ne'mat hisoblanadi. Bir insonning boshiga musibat keldi, u sizni Robb taoloning o'ziga qaytaryapti. Istig'for aytyapsiz, ibodatlaringiz o'rniga tushib qoldi, kuniga Qur'on o'qiyapsiz, har sabr qilyapsiz, Allohdan umid qilyapsiz. O'sha musibat sababli ungacha musibat kelmasdan oldin xohlagan ishingizni qilib yurardingiz, xohlagan narsangizni qilardingiz. Rob taoloni eslash, ibodatlaringizda halovat, qiroatlaringizda nuqson, istig'forlaringiz kamayib qolgan edi. Musibat kelib Alloh subhanahu va taologa qaytyapsiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Badr g'azotida asir tushgan mushriklardan bir qanchalari o'sha paytda asir tushganda ularni zanjirband qilib, sudrab Madinaga shahariga olib kirib ketishayotganlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qarab aytganlarki, o'sha asirlarga qarab Allohning ishlariga qoyilman, ajablanaman. Xohlasa jannatga zanjirband qilib sudrab oboradi deganlar. Sahih hadis bu. Bu hadis o'sha paytdagi asir tushgan mushriklar tarafida bo'lgan, keyinchalik iymonga kelgan sahobalarga nisbatan aytilgan. Musibat edi ularning boshiga tushgan musibat. Alloh taolo ularni asir tushishlarini iroda qildi, ularning bo'yinlariga zanjir turib tashaldi, olib kirib Madinaga kirildi. Ular bilan fidya gaplashildi, ozod bo'ldi ko'pi, keyin musulmon bo'lib, sahoba bo'lib islomga xizmat qildi shular. O'sha zanjirband bo'lib sudrab olib keldi Alloh taolo jannatga ularni. Ibn Atoulloh Sakandariy aytadilarki, buning botiniy ma'nosi ham bor. Musibatlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari javomiyol kalim hisoblanadi. Ozgina gap gapiradilar, butun olamiy ma'nolarni o'z ichiga oladi. Musibatlarning barchasi o'sha zanjirlardan biri hisoblanadi. Alloh taolo xohlasa o'ziga o'sha zanjir band qilib tortadi bandasini. Boshingizga kasallik kelsa, bir zanjir tushdi. Albatta Allohni eslasangiz, bu sizga sharaf. Zanjir band qilib bo'lsa ham jannatiga tortadi. Alloh sizni yaxshi ko'rishligiga dalolatlardan biri shu. Sizni tortiyapti o'ziga. Sizni o'zining jannatiga tortiyapti, o'zini eslatiyapti. Dunyoning boqiy masligini eslatyapti. Dunyoga ko'p mukkadan ketmaslik kerakligini eslatyapti. Bu narsalar albatta bizga shu jihatni agar esimizga solsa, u rahmat bo'ladi. Ne'mat bo'ladi. Lekin musibatlar bandaga Robbni eslatmasa, oxiratni eslatmasa, istig'forlarni eslatmasa, u bandaga nisbatan jazo bo'ladi. Ham musibat yeydi, ham undan ajr ola olmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mu'minga kelgan musibat Allohni eslatadi deganlar. Mu'minga kelgan musibat Allohni eslatadi, ajr oladi. Kofirga kelgan musibat bu xuddi tuyaga o'xshaydi. Tuyani egasi bog'lab qo'yadi charchagan paytida. Karvonda ketayotgan odam tuyani bir joyga kelganda bog'lab qo'yadi. Bo'ldi, tuya yotadi endi, bo'ldi. Keyin yo'lda yuradiganda yechib yuboradi. Tuya o'zining egasini nima uchun buni bog'lab, nima uchun qo'yib yuborganligini bilmaydi. Bog'lab qo'ydi, qo'yib yubordi, bo'ldi. Mu'min odam kasal bo'lsa, meni Robbim bog'lab qo'ydi deydi. Bu bog'lab qo'yganligida bir hikmati bor deydi. Men Allohni ko'proq eslashim kerak, xulosa qilishim kerak. Bir ikki qadam oldin tashab qo'ymadimmi? Mana bu ishlarimda xato bo'lmadimi? Bu qilgan ishlarimga ajr olishim kerak deydi. Musulmonning boshqa millatlardan ko'ra yutug'i shunda. Qiyomat kunida ahli musibatlarga shunday ajrlar beriladiki, odamlar u ahli musibatlarni dunyodagi musibatlarida
bu battar bo'ldi, yomon bo'ldi deb achinib yurishgan edi. Qiyomat kunida o'sha ahli musibatga berilgan ajrni ko'rganda boshqa odamlar aytadiki, ey Parvardigoro, ahli musibatlarga bu qadar ajr, bu qadar mukofot berarkansan, u dunyoda bizlarni har bir a'zoyimiz qaychilansa yaxshi bo'lardi ekan deb orzu qiladi, havas qiladi. Bu musulmon shaxsiyatini tushunchasi, fikri bo'lish kerak. Albatta, inshaalloh ajr, mukofot bo'ladi. Muhammad Solih degan birodarimiz, domla maktab formasi haqida nima deysiz? Axir avrat ochilib qoladi-ku, debdilar. Nima deyishni xohlayapsiz? Bo'ldi, bemalol yuraversin deb davoraymi? Sizning fikringiz nima deydi? Nima deyay? Shu joyda bir narsani ham yana e'tibor beringlar. Jamiyatda bo'layotgan noqulay vaziyatlarning hammasida imomlarni aybdor qilishga urinishyapti. Xuddiki buni imomlar qildi buni. Degan ruhiyatni, shunaqa ongni shakllantirishga urinishyapti. Bunaqa gap yo'q. Bu forma to'g'risida 4 oy, 5 oy oldin ijtimoiy so'rovnoma o'tkazilgan, so'rovnomada qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Bosh kiyim bemalol bo'lsin, xohlagan kiyib, xohlagan kiymasin degan ma'noda so'rovnoma bo'ldi. Qo'limizdan kelgan hamma narsa qildik, suhbatlar qildik, odamlarni jalb qildik. Lekin nima bo'ldi? Yo'q. Bosh kiyim ya'ni man qilindi. Buni masjid imomlari kelishib olib qilgani yo'q. Shunaqa bo'ldi, qaror chiqarildi, shunaqa qilindi. Mendan so'ralsa men aytamanki, bu yo'q, noto'g'ri qaror deyman. Shaxsiy noto'g'ri qaror bu deyishlikka 100% haqqim bor, qonuniy jamiyatda yashayapman men. Buni endi so'rayotgan odamni nima maqsadda so'rayotganligini bilib olishimiz kerak. Nima maqsadda so'rayapsiz? Birodarim, nima maqsadda so'rayapsiz? Bilib turib so'rayapsizmi? Yoki men qanaqa xulosa berishim, nima deb sizga xulosa aytishim kerak, nima deyishim kerak? Mana bu o'sha fitnaga moyil bo'lgan, qalbida biroz zaif bo'lgan odamlarning savoli bu. O'sha savollarni berayotganingizda o'zingizga nisbatan oldin bering shu savolni. Dahriylarda shunaqa savol bor. Dahriylar aytadiki, hamma narsani Alloh yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan deydi. Ko'rinishidan mantiqli savolga o'xshaydi. Ko'rinishidan. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytganlarki, shayton sizlarga buni kim nima yaratdi, buni kim yaratdi deydi. Alloh deysizlar, oxiri Allohni kim yaratdi deydi. Bu savolga javob bermanglar degan ma'noda hadislari bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun? Asli mantiqan zid savol bu. Ikki zid jamlanmaydi degan qoida bor mantiqda. O'shanga ko'ra buni berayotgan savoli noto'g'ri. Alloh hamma narsani yaratuvchi zot bo'lib turib, o'zi yaralgan zot bo'lmaydi. O'zi yaralgan bo'lsa, u Alloh bo'lmaydi. Alloh degan sifatga, Alloh degan ismi jalolaga loyiq bo'lgan zot yaralgan bo'lmaydi. Yaralishlik mavzusi Allohga nisbat berilmaydi. Odamlar zihniyatida to'g'ri tushunish uchun, zehnda bu savolni, bu javoblarni to'g'ri shakllantirish uchun shu ma'noni boshqa narsaga qo'yib ko'rsangiz to'g'ri chiqadi. Misol uchun, nomni kim yopgan? Novvoy. Novvoyni kim yopgan degan savolga o'xshaydi bu. Ko'rinishidan, tuzilishidan mantiqiga o'xshaydi, aslida g'irt mantiqsiz savol. Chalg'itish uchun odamni bir to'pishga tiqaman deb o'ylab savol beradi. Novvoy yopiladigan jismdagi u nom emas, u novvoy nom emas. Bu misol Alloh subhanahu va taolo hamma narsani yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan degan gapini botilligini bildiradi. Xuddi shuning singari bugungi kundagi forma haqidagi savolga nima deysiz degan odamlar
qalbingizdagi zaiqni istig'for bilan yo'qoting. Nima deyishim mumkin men? Nima bu savolni berganda nimani xohlayapsiz? Nimani xohlayapsiz? Tavsiya, maslahat o'zaro musulmon birodarning bir-biriga bo'lgan tavsiyasi shu. Duo qiling. Istig'forni ko'paytiraylik. Musulmonlarimizning boshidagi bu sinovlardan Alloh subhanahu va taolo bizlarni g'olib qilib chiqarsin. Dunyo umr bir onlik, u ham shu o'tib qoldi ancha-muncha joyi. Biz bir-birimizni bunaqangi asli natijasi, samarasi bo'lmagan mavzularda savol-javob qilib o'tirishimiz to'g'ri emas. To'g'ri emas. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo buyurgan narsalar farz. Jamiyatda bo'layotgan ishlarga imomlar aybdor emas. Provokatsiya qilishayotganlar, bitta odam, ikkita odam yuzini berkitib olib turib, "Ha, qani barakalla, ha, chiqib javob beringlar" deyotganlar tuhmatchilar aksari. Yuzini berkitib olishlikni muammosi yo'q, qan yuzini berkitib o'zidan qo'rqib qilaversin, lekin bunaqa fitnali gaplarni tarqatayotganlar qalblarida zaif bor odamlar hisoblanadi. Ehtiyot bo'lish kerak, istig'for aytish kerak, Alloh taolo o'zi isloh qilsin. Ahror Ishmatov degan birodarimiz xufton namozida 5-chi rakatga turib ketganimizdan keyin adashganimizni bildik. Qanday yo'l tutish kerak debdilar. Bunda ikki xil holat bor. Birinchisi xufton namozini 5-chi rakatiga turishdan oldin 4-chi rakatda qada-i oxir degan qada bor. O'sha qadani attahiyot miqdorida o'tirgan bo'lsa turib ketsa, esiga tushgan zahoti o'tiradi. Attahiyot, salovat duolarini o'qib, ikki tomonga salom beradi. Namozini sajda sahv bilan tugatadi. Agar qada-i oxirda o'tirmay, 4-chi rakatni o'qib bo'lib, sajdadan keyin yana to'g'ri qiyomga turib ketsa, esiga tushgan zahoti o'tiradi, attahiyotni o'qiydi, salovatlarni o'qilib, attahiyot o'qib, ikki tomonga salom berib, sajda sahv qiladi. Bir tomonga salom berib, keyin namozini tugatadi. Endi qada-i oxirni o'tirmasdan turib ketdi-yu, bir rakat o'qib qo'ydi. Bu xufton namozi buzildi degani. Qaytadan namozini o'qiydi. U naflga o'tib ketadi. 6-chi rakat to'ldirib qo'yadi, qolgan 4 rakat namoz naflga aylanib ketadi. U endi qaytadan uni farzini alohida o'qiydi. Muhammad Solih yana savol beryaptilar. Domla haqni gapirmaydigan imomlarga qanday jazo beriladi u dunyoda? Hali u dunyoga bormadik, birodarim. Borganimizda ko'ramiz, lekin va'dalar bor. Haqni gapirmaslik, haqqa ehtiyoj tug'ilgan paytida jim bo'lib olishlik bu ash-shaytonul ahros deyiladi. Saqov shayton. Haq muhtoj ehtiyoj bo'lib turgan paytda uni gapirishlik vojib farz bo'ladi. Haqni yetkazishlik vojibotlardan hisoblanadi. Lekin haqni gapirmayapti degan jumlaning kim tomonidan aytilayotgani ham bor. Masalan deylik, hizb jamoasiga tegishli odamlar bor. Ularga butun oyatlarni tafsir qilib bersangiz ham, hizbning xalifa o'rnatish kerak degan gapini gapirmasangiz, haqni gapirgan bo'lmaysiz. Ba'zi odamlar bor. U shug'ullanadigan mavzudan gapirishingiz kerak faqat. Savollar ham shunaqa beradi. O'sha savolni bermaguningizcha, o'sha aytgan unga kerakli gapni gapirmaguningizcha haqni gapirmayapsan deb turaveradi. Unday emas. Haqni gapirishlik haq egalarining ishi. Shu joyda yana bitta misolni aytayin. Bu muallif huquqi degan mavzu bor.
qadimda bo'lmagan, yaqinda chiqqan, bunga ulamolarimiz munosabat bildirgan gaplardan. Mualliflik huquqi to'g'risida ulamolarimiz ikkiga bo'lingan. Ba'zilari ta'lif haqqi, mualliflik haqqi yo'q, yozgan odam yozdi, qolganlar uni ko'paytiraveradi. Kitobini ko'paytirib sotsa bo'laveradi. Bunaqa haqni bekitishga kiradi. Mundaqida deyishadi. Bularning dalillari. Lekin mualliflik huquqini hurmat qilinish kerak. Mualliflik huquqi bu shar'iy nuqtai nazardan haq sifatida e'tibor qilinishi kerak degan ulamolarimiz ularganing bu gapiga shunday javob berishadi. Masalan deylik, Hazrat rahimahulloh kitoblar yozdilar, 150 ga yaqin kitob chiqarib tarqatdilar. Bu kitoblarning hammasida mualliflik huquqi shar'an himoyalangan deb yozdilar. Shunda odamlar nima dedi? Ba'zi odamlar haqni bekitishga kiradi bu dedi. Hazrat aytdilarki, men haqni bekityapman dedilar. Buncha kitobni tarqatayotganim, buncha ummatga bu tafsir, hadis, boshqa narsalarni yozishlikni o'zi haqni tarqatishi bu dedilar. Buni faqat Hazrat aytmagan, umuman bu mualliflik huquqi bor degan ulamolar mana shu gaplarni misol qilib keltirishgan. Bor ya'ni haqni bekityapti degan taraf o'sha kitobni boshqa odam bosib chiqarishligi man qilinsin degan gapini haqni berkitishlik deyishyapti. Noto'g'ri-ku birodar. Haqni tarqatyaptilar-ku. U kitobni mualliflik ta'lif huquqi, u kishi oylik olmasdan, boshqa odamdan biznes qilmasdan, boshqalari singari dehqonchilik qilmasdan o'tirib ko'zining nurini berib, dinni shariatni kitob qilib chiqaryaptilar. Buning uchun nimadir haq olishga haqqi bormi, yo'qmi? Bo'lish kerak. Agar bu ta'lif haqqi himoyalanmasa, ta'lif haqqini agar musulmonlar tan olmasa, bu ta'lif haqqi fikriy haqlar poymol bo'ladi. Poymol bo'ladi va odamlar fikriy amaliyotga kirishmay qo'yadi. Buni nima uchun keltiryapman? Imomlar haqni gapirmayapti degan odamlarning gapi hammasi haq emas. Aldanmang. Haqni gapirmayapti degan odamlarning 80-90% ahli bid'atlar va ularning ahli bid'at ekanligini gapirganingiz uchun ular haqni gapirmayapsan deydi. Shaxsiy g'arazlari, shaxsiy tushunchalarini haq deb aytadi ular. Tarix, islom tarixi bunga o'xshagan narsalar bilan to'lib yotibdi, to'lib. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga qilingan ta'nalarining ilk boshida Hazrati Usmonning qotillarini jazosini bermaganliklari bo'lgan. Haqni amalga oshirmayapsan deb Hazrat Aliga ta'na qilishgan. Haq aytyapti falonchi, haq aytmayapti pistonchi degan gaplarni gapirayotgan odamlarni gapiga ta'sirlanib aldanib o'tirmanglar. Muhammad Solih deb nomini qo'yib olgan, ma'lum bo'lishchi kimligi ma'lum emas. Ular shu haqni gapirishimiz kerak, haqni. Haqni gapirish uchun haqni bilish kerak oldi. Va haqni qayerda gapirishni ham bilish kerak. Chunki hamma haqni gapirayotganlar ham haq bo'la olmaydi. Havorijlar Hazrat Aliga inil hukmu illa lillah dedilar. Inil hukmu illa lillah. Shunda Hazrat Ali al kalimatu haqqun dedilar. Haq kalima. Walakin yurad biha al batil dedilar. Hazrat Aliga bu gap gapirishganda haq gapirishganda ular ham oyat gapirishganda lekin botil maqsadli odamlar edi. Ular haq deyotgan gap o'zlari hukmni qo'lga kiritish uchun tashlangan qadam edi. Musa alayhi salatu vasallamning qissalarida sigir qissasi bor, hamma biladi. Baqara surasida keladi. Musa alayhi salatu vasallamning qavmidan bir odamni o'ldirib qo'ydi. O'lik turibdi, qotil yo'q. Nima qilamiz? Musa alayhi salamga vahiy tushdi.
Musa aleyhisselamga vahiy tushdi. Bir sigirni olib so'yinglar. Va uni go'shi bilan o'sha o'likni uringlar. O'lik tiriladi va uni kim o'ldirganligini aytib beradi. Dedilar. Deganlarida Qavm Musa alayhissalomning sigir so'yinglar degan gaplariga amal qilmasdan sigir qanaqa bo'lsin deyishdi. Sigirning sifatini aytdilar. U rangi qanaqa bo'lsin deyishdi. Rangini aytdilar, holatini aytdilar. Xullas so'rayverishdi, aytaverdilar, so'rayverishdi, oyat tushdi, aytaverdilar. Sigirning ta'rifi shu darajada ta'riflandiki, endi sigirni topib uni so'yishlik uchun juda katta miqdorda pul kerak bo'ldi. Ummatga qiyinchilik bo'ldi. Shunda qavm nima dedi Musa alayhissalomga? Eng oxiri ta'rifni aytganlarida. Musa alayhissalomga itoat qilmagan, Musa alayhissalotu vasallamga azor bergan, Musa alayhissalotu vasallamning qilayotgan ishlarini sabotaj qilayotgan qavm Al-ana ji'ta bil haqq dedi. Endi haqni gapirding dedi. Endi haqni keltirding dedi. E'tibor beryapsizmi? Haq da'vosidagi odamlarning juda ko'plari botil odamlar bo'ladi. Chunki haq da'vosidagi odam har doim haq talab qilavermaydi. Haq bilan yashaydi. Haq bilan yashayotgan odam o'sha haq yo'llarda harakat qiladi. U haqni gapirmasin, bu haqni gapirsin, u haqni gapirmayapti, imom haqni gapirmayapti. Shu savolni berayotgan taxminiy bo'yicha, aksar kuzatishim bo'yicha, singlisi ro'molda emas shuni. O'zi namozni ham juda qoyil o'qiydigan emas, Qur'onni bersangiz tajvid bilan o'qiy olmaydigan odam shu. Nima deydi? Al-ana ji'ta bil haqq. Endi haqni gapirding. Boshida ergashib qo'ygan deydi o'sha qavm bunaqa darajada musibatga tushmasdi. Ya'ni uyalmasdan beyuzlik qilib yuzini qattiq qilib olib Musa alayhissalomga endi haqni gapirding degan edi o'sha qavm. Imomlar haqni gapirmayapti degan gapni gapirayotgan toifalarga e'tibor bering, asosan xavorijlar, asosan imomlar borligi uchun siyosiy maqsadlarini amalga oshira olmayotgan xoinlar, Hizbut Tahrir jamoalari shular haqni gapirishimiz kerak, haq keltirishimiz kerak. Endi haqni gapirdi. Haqning mezoni tarozisi bor, u mezon tarozi sizning qo'lingizda emas. Sizga ko'rinishidan haq gapirmayotgandir, lekin u haqni o'zining egalari gapiryapti, qilyapti. Alloh taolo o'zi nusrat bersin. Sherzod Gulyamov degan birodarimiz, assalomu alaykum, vitrni bir rakat o'qisa bo'ladim debdilar. Bizni mazhabda bo'lmaydi, vitr 3 rakat o'qiladi. Bizda 1 rakatlik namoz yo'q. Boshqa mazhablar olgan buni, ba'zi hadislarni dalil qilishgan. Vitr haqida men alohida suhbat qilgan edim, adashmayotgan bo'lsam, unda dalillarini, asoslarini, illat, nima uchun bunaqa narsa bo'lganligini, bizning Hanafiylarda nima uchun 3 rakatlik namozdan boshqa toq namoz yo'qligini isbotini keltirganmiz. Shuni bir qidirib ko'ring. Sherzod Mankent degan birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum. Bizning diyorlarda namozdan keyin tasbih aytib, Qur'on tilovat qilib, keyin salovat aytamiz. Qur'on va salovat o'qishga dalil qayerdan olingan? Savolni fitna uchun qo'ymadim debdilar. Bu hadis shariflarda sarohatan aynan namozdan keyin jamoa bo'lib duo qilish, Qur'on o'qishlik to'g'risida matnlar kelmagan bo'lsa-da, lekin shariatning maqsadlariga uyg'un harakatlar bular, shariatning ko'zlagan maqsadlaridan chetdagi narsalar emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis shariflarda alohida
rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, har maktuba farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qib yurgan odam jannatga kirishlik uchun faqat unga o'lim to'siq bo'ladi deganlar. Bu hadis umumiy ma'noda farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qishlikka dalolat qiladi. Boshqa bir hadis, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga bir qancha Madinadan kambag'al odamlar keldi. Ular aytishdiki, Allohning rasuli, jannatdagi hamma maqom va martabalarni boylar qo'liga kiritib oldi. Ular bizga o'xshab namoz o'qiydi, bizga o'xshab roza tutadi, lekin ular zakot beradi, pul moliyaviy ibodatlarni qiladi. Biz kambag'al bo'lganligimiz uchun unaqa moliyaviy ibodatlarni qila olmaymiz. Shuning uchun darajotlardan biz quruq qolyapmiz deyishdi. E'tibor bering, sahobalarning tashvishini qarang. Jannatdagi maqomlardan qop ketyapmiz degan tashvishda yashagan odamlar edi ular. O'zlarining birodarlarini, o'zlarining atrofidagi yaqin do'stlarini xatolarini emas, fazilatlarini qizg'anishardi ular. Ular qilayotgan fazilatga biz erisha olmayapmiz deb tashvish qilib kelishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlarga bir narsa o'rgatib beraman, o'rgatib qo'yaman. Agar o'shani qilib yursanglar, u ishni qilmagan odamlar sizlarga maqom martabada yetisha olmaydi, erisha olmaydi dedilar. O'rgating ya Rasululloh deganlarida har maktuba farz namozdan keyin 33 marta tasbih, 33 marta takbir, 33 marta tahmid aytasizlar dedilar. Tartibida o'zi boshqacha aytdilar. Tasbih, tahmid, takbir. Tasbihdan murod subhanalloh, tahmiddan murod alhamdulillah, takbirdan murod Allohu akbar. Bu hadis bor. Bu hadisni eshitgandan keyin Madinada bu gap tarqaldi, boylar ham bu gapni eshitdi, ular ham bu ishni qila boshlashdi. Shunda haligi kambag'al musulmonlar payg'ambarimiz alayhissalomni oldilariga kelishdi. Aytishdiki, siz aytgan gap tarqaldi hammaga, buni boylar ham qilyapti, endi biz nima qilamiz deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam "Zalika fadlullohi yu'tihi man yasha" dedilar. Bu Allohning fazli, xohlaganiga beradi dedilar. Demak, dunyoda musulmon fikri, musulmon tushunchasida boy odam agar ibodatlarda ixlosda Allohning buyrug'ida harakat qilsa, u qilgan darajat, u yetgan imkoniyatga boshqalar yeta olmas ekan. Mana shu hadis bor. Endi bizni diyorlar ajam diyorlari. Ajam arab emas. Arab bo'lmagandan keyin bizning diyorlarimiz, bizning musulmonlarimiz arab tilini bilmaganligi uchun bunga o'xshagan narsalarni dars ma'nosida, ta'lim ma'nosida masjidlarda o'rganishgan. Qadimdan imomlar oyatal kursini ba'zan ovoz chiqarib o'qishgan, ba'zan shuni o'qib, mana shunaqangi hadis bor, shunga amal qilishimiz kerak deganda jamoaviy o'tirib oyatal kursiylarni o'qishgan, tasbih, takbir, tahmidlarni o'sha hadisga ko'ra o'qishgan jamoaviy, bu dars ma'nosida o'qishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Man solla alayya sollallohu alayhi ashron" dedilar. Kim menga bitta salovat aytsa, Alloh taolo unga 10 ta salovat aytadi dedilar. Bu namozdan keyin, namozdan oldin, qayerda qachonda bo'lsa ham. Bu ham odatiy musulmonlarga manfaat bo'ladigan, ilmiy ma'noda bo'ladigan ishlardan. Bularning o'rni aynan namozdan keyin bo'lmagan-ku deydi. Ha, to'g'ri. Lekin namozdan keyin qilmanglar degan hadis ham yo'q. Hadis umumiy ma'noda bor. Lekin u mutlaq hamma o'rinlarda zikr qilinsa, ta'lim ma'nosida, tadris ma'nosida qilsa bo'laveradi. Buni bid'at deb bundan qaytarishga harakat qilishlik to'g'ri emas. Pir Muhammad Solih degan profil ochib olgan Muhammad To'ng'izxon degan odam keldi. Mana shu odam Muhammad To'ng'izxon o'g'li. Yaxshi tanib olinglar, profillarini yaxshi bilib olinglar. Bular
payg'ambar alayhissalomning nomini o'ziga qo'yib olib fitna qilayotgan jamoa. Bu profilning ortasida 2ta, 3ta, 4ta odam o'tiradi. Dahriy odam, xudoga ishonmaydi bu. Alkash menimcha ichib olib o'tiradi ba'zida. Bu dahriyligini bir qancha bor isbotlagan. Dastlab bu musulmonlarga, ya'ni musulmonlarning orasiga fitna tarqatishlik uchun bu Amerikada yurgan Mirrahmatga erga tekkan edi. Menimcha yo Mirrahmat bunga erga tekkan edi. Xullas bu ikkalasi ham jins bo'lib olib Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni chaynashardi. O ancha oldindagi gaplar bular. Keyin men buni musulmon masligini, dahriy masligini bir qancha joyda isbotladim. Mana shu hozir Pir Muhammad Solih degani, yana Alisher Solih degani ham bor. Bir 6ta mi 7ta profili bor bularni. Saroy mullalari degan sahifa shularga tegishli. Bu o'sha troll profillarning aksariyati musulmonlarga zarar yetkazish uchun, ixtilof o'rtada nizo chiqarish uchun ochilgan. Menda bularning screenshotlari bor, balki suhbatdan keyin qo'yib qo'yarman. O'sha Muhammad To'ng'izxon o'g'li degani, biz undoq qildik, mundoq qildik, xullas musulmonlarning orasiga ixtilof soldik deb o'zi e'tirof qilgan. Bu odamlarga e'tibor bermanglar, e'tibor bersanglar ham trollligini, din dushmani ekanligini e'tiborga olinglar. Qayerda nima yozsa, haq yozyapti-ku deb aldanmanglar. Yaxshi bo'ldi, o'zi kelib qoldi. Bizdan ogohlantirib qo'yish, din dushmanlari bular, aniq dinga dushmanligi aniq bo'lgan odamlar. Profil orqasida shunaqalar o'tiribdi. Shuning uchun ham yuzini ochmaydi bular. Shuning uchun ham turli xil troll profillar bilan harakat qilishadi. Ehtiyot bo'lasizlar. Akrom Muxtorov degan birodarimiz. Ustoz vitrda 2-chi rakatda qada va salovatni o'qib, bir tomonga salom berganda 2-chi rakatdagi esiga kelsa nima qilinadi debdilar. O'sha zahoti o'rningizdan turib, 3-chi rakatni o'qiysiz, qunutni o'qiysiz, duolarni qilib, ruku qilib, sajda qilib, oxirida sajda sahv bilan namozni tugatasiz. Chuluqumboy al-Shoshi degan birodarimiz. Ahli ilmga baytul moldan soqqa otish kerak. Ahli ilm VIP hayotda bo'lish kerak. O'shanda kitoblar tekinga tarqatiladi, ommaga ilm tekinga yetib boradi. Shunda fitna chiqmaydi debdilar. Sizning fikringiz bu? Voqealikdan uzoq gap lekin. Siz voqealikda yashayotgan holatingizdan kelib chiqib gapiring. Qandaydir farazi tush, hayoliy gaplarni gapirib, shunda fitna chiqmaydi deyishingiz to'g'ri emas. Sizning fikringiz, mening fikrim shunaqa deng. Qani baytul mol hozir? Yo'q, bunaqa baytul mol. Soqqa otish kerak deyaptilar. Soqqa nima soqqa? Pulni soqqa deyapsiz. Qimorvozmisiz siz? Xafa bo'lmang. Noto'g'ri gap gapiryapsiz. Ahli ilmlarimiz pul uchun qilmaydi bu narsalarni. Ahli ilmlarimiz pul uchun qilgan kitoblariga ham kitob qilishadi. Sotgan kitoblarini pulini ham kitobga ilmga saqlashadi. Voqealik bilan uyg'un gap gapiring, o'shanda bu to'g'ri chiqadi.
Abdug'oni Qodirov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, rahmatulloh domlamiz haqida har balo deb vaysayotganlarga nasihat ta'sir qilmayapti, gapirmasak battar qilyapti, nima qilsak bo'ladi ustoz debdilar. Mavqif muhim, qaysi pozitsiyada turganingiz muhim, o'sha pozitsiyada turing. Rahmatulloh domlamizni O'zbekistondagi imomlar ichida eng gapini eshitadigani ko'p imomlardan hisoblanadi. U kishining bu darajada ergashuvchisi ko'p, Telegram kanallar bo'yicha diniy ma'rifiy kanallarda 200 mingdan oshiq tinglovchisi bor. Shalayvalay Telegram kanallarining ancha munchasidan ham oldinda turadi. Mehrob o'z bilasizlar. Bu kimgadir yoqmaydi. Eng birinchi kimgadir yoqmaydi deganimdagi ro'yxatda Ozodlik radiosi turadi. Ozodlik radiosi islamofoblar yig'ilgan virusxona. Xudodan qo'rqmaydigan, iymonini oylikka sotib olgan odamlar ishlaydigan joy. Ozodlik radiosining finans qaynog'i, finans manbasi qatta. Kim pul beradi ularga? Ozodlik radiosini hech ko'rganmisizlar reklamadan pul topganini? Yo'q. Reklamaga pul saplaydi ular. O'zlarining reklamasi uchun pul saplaydi. Nima uchun? Nimaga? Siyosiy ong ma'nosida ham o'ylab fikrlab ko'ring. Meni imkoniyatim bo'lganda edi aytardim, Ozodlik radiosida bugungi faoliyatda yurgan odamlar olayotgan oyliklari harom shar'iy nuqtai nazardan derdim. Islomga musulmonlarga zarar beradigan, islom va musulmonlarni orasiga ixtilof fitna tashashligi uchun oylik olib ishlaydigan jamoa. Shular ginekologiya masalasida rahmatulloh domlamizni aytgan gaplarini qanaqangi sabotaj qilishdi. Erkak kishi musulmon inson sifatida uni rahmatulloh domlaning gapi 100% to'g'ri edi. Nima qilishdi, e'tibor berdinglarmi? Nima qilishdi o'sha paytda? Din dushmanlarining maskani u joy. Zakazga buyurtmaga ishlashadi. Aniq buyurtmaga ishlaydi ular. Mana shunaqangi ixtilofli mavzular uchun oylik olishadi, e'tibor bering, oylik olishadi. Har bir minut eshittirishi uchun pul to'lashadi ularga. Kim pul to'laydi? Islom xalifasi pul to'laydimi ularga? Sultonlar pul to'laydimi? Yo'q. Oilalar to'laydi. Ozodlik radiosining egalari qatta kim ular? Oilalar. Butun dunyoni, butun dunyoning pulini yarmi 62 ta odamda hozir shu kunda. Butun dunyodagi insoniyatning boyligining yarmi 62 ta odamning cho'ntagida. O'sha 62 ta odamdan bittasiga tegishli ozodlik. Ijtimoiy mavzularda, odob-axloq mavzusida, xabar tarqatish mavzusida qilayotgan ishlariga meni aloqam, men uni bilmayman. Qilaversin jurnalistika. Erkin fikrlilik, fikr erkinligi, ya'ni axborot tarqatish erkinligi, bu mavzular bor, butun dunyo bo'yicha bor, gap bo'lishi mumkin emas. Bunga qilaversin. Islom haqida, din haqida, shariat haqida, islomga tegishli mavzularda bunaqangi ixtilof, fitna, fasodni tarqatadigan jamoat bu qilayotgan ishlariga shar'iy nuqtai nazardan qaramaydi ular. Ularga berilgan pul miqdoridan gapirishadi. Ya'ni ular robotlar, pulga ishlaydi. Orqasida bunda teshik joyi bor. Ozodlikni jurnalistlarini. Bunda teshik joyi bor orqasida. Tanga tashaladi, bu yoqdan gapirishadi. Tungi uyg'oq profilida yuradigan Qudrat Bobojon. Nechkasiga yozdim. Men haqimda maqola qildi. Bundan dekabr oyida qilgan ekan. Yil boshida. Umuman mendan so'ramagan, voqealarning asl holatini umuman men bilan maslahatlashmagan.
o'zi eshitib olib, o'zining xulosasi bilan taqqillatib maqola qilib chiqarib yuborgan. Bitta odam unga gapirgan, tuhmatchi, haromxo'r odam gapirgan unga, haromdan hazar qilmaydigan, o'zini ham dunyoga kelganligining tayini bo'lmagan, qanaqa dunyoga kelganligining tayini bo'lmagan odam gapirgan. O'shani gapi bilan maqola qilgan, chiqarib yuborgan. Nima emish? Xolisligimish. Nima emish? Jurnalistikada samimiymish. Qudrat Bobojon, dunyoda bitta xoin bo'lsa bitta san, ikkita bo'lsa ikkitadan bitta sansan. Nima uchun men haqimdagi chiqarayotgan maqolangni mendan so'ramaysan? Jurnalistikaning etikasi qayoqqa ketdi? Qani xolislik? Rahmatulloh domlaga ham shu. Endi e'tibor bering, shu paytda shu bu juda katta asli musulmonga ne'mat bu. Shu paytda saflar o'zgaradi. Aniqlanadi kim qaysi safdaligi. Pir Muhammad Solih bo'lib kirib olgan, o'sha Muhammad nomini qo'yib olgan, payg'ambar alayhisalomning ismlariga isnod keltiradigan to'ng'iz o'g'li dahriylar asosan qarshilar. Dahriylar o'sha kunlari juda jirit otishdi, juda katta mazza qilishdi. Biz uchun mashhur bo'lgan trollar bor. Ifloslik bo'yicha O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan ifloslar bor. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan iflos. O'sha turdimurdilari va boshqalar. Bular asosan shu imomlarni chaynaydi. Rahmatullohga, domlaga qarshi har turli gaplarni gapiribdi. Qaysi safda? Dahriylar safida. Xo'p. Bu bilan siz bilasiz, ba'zi odamlarni Alloh subhanahu va taolo tarozining pallasiga o'xshatib qo'ygan yer yuzida. Qadimdan bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga munosabat kufr bilan iymonni bildirgan. Sahobalarga bo'lgan munosabat iymon bilan nifoqni bildirgan. Ahli sunna va jamoaga bo'lgan munosabat ahli bid'atlarni kimligini bildirgan. Hazrati Abu Hanifa radhiyallohu anhu haqlarida salaflarning tazkiyalari bor. Aytishadiki, Abu Hanifani faqat hasadgo'y yoki munofiq yomon ko'radi deydi. Tarixda bor, bu gaplar bor. Tarixda yashalgan haqiqatlar bular. Tarix silsilasi doim o'zgarib turadi. Ya'ni bir xil aylanadi, nomlari o'zgarib turadi. Bugungi kunning peshvolari, bugungi kunning imomlari, bugungi kunning ulamolari ham shunaqangi tarozi birodarim. Ular tarafida bo'lish, ularning mavqifida tura bilish, xatolarini iloji boricha islohi uchun duo qilish, ularni omma oldida, musulmonlar oldida obro'siga tajovuz qilmaslik, dushmanga yem qilmaslik bizning vazifamiz. Biz Ibrohim alayhissalotu vassalom uchun yondirilgan gulxanni o'chiruvchilar safida bo'lishimiz kerak. Chandiki bizning og'zimizdagi suvimiz, qo'limizdagi bir kap suvimiz u o'tni o'chirmasa ham. Yondiruvchilar bu qarg'alar, kaltakesaklar, bu mashhurligi mashhur bo'lgan mashhurlar ma'lum bu boraveradi. Abdul Fotih, Abdulhamid Fotihga o'xshagan sharlatan, bu Abdurrohim Shoshiyga o'xshagan benasab, nasabi yo'q, kimligi ma'lum emas. Odamlar bizga dushman bo'lib, bizga qarshi turishligi haq yo'lda ekanligimizning dalillaridan biri hisoblanadi. Shu narsalarga e'tibor qilish kerak. Bu bilan yana imomlarimizni 100% haq odamlar, ma'sum odamlar, umuman xato qilmaydi, gunoh qilmaydi degan e'tiqoddan uzoq bo'lishimiz kerak. Xatolari bo'ladi, gunohlari har bir insonda bo'ladi. Bizning vazifamiz ularning xato gunohlariga ergashish emas,
Bizni vazifamiz ularning haq xizmatlarini qadrlash, xato nuqsonlarini yopish, berkitish. Biz ummat o'laroq satrga buyurilganmiz. Alloh subhanahu va taolo sittir zot, satr qiluvchi zot. Bu sifatdan ummat, insoniyat olish kerak nasibasini. Ayblarni ochishlik fazilat hisoblanmaydi. Ayblarni berkitish fazilat hisoblanadi. Xotam Asom rahimahulloh gung garang, ya'ni quloqlarini garangligi bilan mashhur bo'lganlar. U kishi attor ekanlar va turli narsalarni sotar ekanlar bozorda. O'sha bozorda sotib tursalar, bir kelinchak kelib narxini so'rabdi. Narxini so'ragan zahoti ovoz chiqib ketibdi. Bu ovozdan kelinchak endi qattiq xijolat bo'lgan endi. Bu xijolatligini oldini olish uchun Xotama Asom o'zlarini garanglikka sovuqdilar. Nima dedi? "Eng qattiqroq gapir, meni qulog'im og'ir, eshitmayman" debdilar. Kelin o'sha xaridor holatdan xijolat bo'lmay chiqib ketdi. O'sha odam umri oxirigacha o'zini garanglikka solib yurganki. Bir musulmonni tanimaydi, bilmaydi kimligini. Oddiy bir fuqaro, oddiy bir vatandoshni aybini berkitish uchun o'zini garangga solgan. Fazilat sifatida kitoblarda yozilgan bu. O'sha odamning siyratlarida keladi bu gap. Endi bugun peshvolarimizni ayblarini qo'shtirno ichidagi aybi bordir, xo'p, qo'shtirno ichidagi ayblarini o'zlari xulosa qilib olib, mana shu xulosamizga ko'ra bu aybdor, bu jinoyatchi, bu xatokor, u undog'ida, mundog'ida deyishyapti. Qani bu fazilat? Qani bu sittir? Qani bu Allohumma Allohumma stur bi sitrikal jamil duosining ma'nosi qani? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qiladilar. Allohim, go'zal berkitish bilan mening ayblarimni berkit derdilar. Ayblarni berkitish fazilat hisoblanadi. Yana nima deyishyapti? Biz undoq qilib yuboramiz, biz haqimizda bundoq. Kimsan sen? Kim? Biz kim? Biz kim? Biz degan kalimaning shaxsiyati bor. Kimligi bormi? Masalan, men desam, men borman. Sen men deganda kimni aytyapsan? Oy troll. Abdulhamid Fatih, kimsan sen? Hech kimsan. Hech kim. Hozircha hech kimsan. Ya'ni seni shaxsiyating yo'q. Lekin musulmonlarni kavlayapsan. Yana qayerda? Omma oldida. Bu ommaning ichida musulmon ham bor, chala musulmoni ham bor, dahriysi ham bor, islamofobiya ham bor, imomlardan ayb topolmay, ayb qidirib, ularni ayblolmay turgani ham bor. Shuma xizmating seni islomga. Dinga xizmating shuma. Bu ochiq oydin 2-2 to'r narsa ko'rinib turibdi. Bular islomning qarshisida turgan odamlar. Tashqaridan islomdagi ilmiy haqiqatlar, peshvoga ergashishlik, itoat ma'nosiga putur yetkazish uchun qilayotgan faoliyatlar. Imomga gapiraveradi, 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 odamlar ha, imomlar undoq, imomlar bundoq deyishga o'tdi o'zi. Kim javobgar bunga? O'sha trollar javobgar. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha. Kim bir yomon odatni joriy qilsa, o'sha odatga to qiyomatga qadar kim amal qilsa, gunohi o'sha birinchi joriy qilgan odamga bo'ladi. Imomlarni bunaqa qilinmasida e'tibor berganmisiz qadimdan? Imomlar haqida gapirsa nima deylardi ilgari? Imomni gapirma, ortasida namozing namoz bo'lmaydi deb qo'rqitishardi. Ey olimcha desa dindan chiqadi deydi. Kitoblarimizda bor. Olimcha deb ilmga nisbatan shunaqangi haybatni ketkazadigan gapni gapirsa,
iymoniga putur yetish ehtimoli qo'rqiladi undan. Jiddiy mavzular, jar yoqasida turib olib turib aylanavermaslik kerak, tushib ketadi jarga odam. Rahmatulloh domlaning shaxsi muhim emas. Uning imomlik, peshvolik, islom shiori sifatida ko'tarib turgan bayrog'i muhim. O'sha bayroqqa til tekkizmaslik kerak. Uning xatolari, nuqsonlari o'zining nuqsoni deb turib kichik doirada o'ziga borib aytish kerak. Xato deb haqiqatda bilsangiz, xato bo'lmay chiqsa, uzr so'rash kerak. Ommaning oldida imomlarni muhokama qilib, islomning asliyatiga, islomning shiorlariga putur yetkazmaslik kerak. Birodarlar, suhbatimiz biroz cho'zildi shekilli. Biroz bemorlik borligi uchun charchab qoldim ozgina. Rozi bo'lasizlar, bugun suhbatimizni shu yerda to'xtatamiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatda bardavom qilsin. Islom shiorlarini himoya qilishda, islomning bayrog'i ostida jamoaviy birdam kuch, quvvat bo'lib yig'ilib bardam bo'lishimizda Alloh taolo o'zini nusrat bersin. Imomlarimizni Xudo taolo qilayotgan amallariga barakot, xato nuqsonlaridan kafforat, xizmatlarini Xudo taolo ummat uchun manfaatli qilsin. O'tgan ulamolarimizni Alloh taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Dunyoda yaxshilik qiladiganlarning jamoasi bor. Yaxshilikning ro'barosida yomonlik qiladiganlarning ham jamoasi bor. Haq taolo bizlarni yaxshilik qiladiganlar jamoasidan qilsin. Yomonlik qiladiganlar jamoasida bilmasdan kirib qolganlarga Xudo taolo o'zi tavfiq, hidoyat bersin. Ular o'zlarini amallarini esdan chiqarib, birovning amallarini kovlab taftish qilishlik musibatiga uchragan odamlar, Alloh taolo ularga shifo bersin. Ularni muhim bo'lgan o'zlarining din, shariat nuqtai nazaridan yuklatilgan vazifalariga qaytishlarini nasib qilsin. Farzand zurriyatlarimizdan ahli ilmlar, qori qurrolar, ilmiga amal qiladigan, diniga amal qiladigan, millat ummatga xizmat qiladigan zotlarni Alloh taolo o'zi yetishtirib chiqarsin. Oqqan daryo yana oqadi. Haq taolo bu ummatni, bu millatni ichidan juda katta peshvolarni chiqargan edi. O'sha peshvolarning qonlari bizlarning tomirlarimizda oqib turibdi. Bu imomlarimizni, peshvolarimizni tanqid qilishlik bilan erishadigan maqom emas bu. Bu biz qiladigan ishlarimizni rejalik, dinga, shariatga muvofiq bo'lgan, Haq subhanahu va taolo bizdan rozi bo'ladigan amallarga yo'nalganimizda ro'yobga chiqadi. O'sha ishlarda bizlarga Xudo taolo o'zi tavfiq bersin. Ahli ayollarimizga Haq taolo o'zi nusrat, g'ayrat, hayo, ibo ato qilsin. Ularning diniga bo'layotgan amallarida, diniga dinlariga qilayotgan amallarida Xudo taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Yetuk kadrlarni yetishtirib chiqarishda ularning xizmatlarini Xudo taolo o'zi barakotli qilsin. Bemorlar bor, duo so'ragan bemorlar ham bor. O'zimizda ham biroz bemorlik bor. Alloh taolo o'zi shifo bersin. Farzand talab qancha birodarlarimiz borlar. Alloh taolo o'sha farzand talablariga solih solih farzandlar ato qilsin. Uylana olmay turgan birodarlarimizga yaxshi solih soliha juftlar ato qilsin. Yurtimizni, mamlakatimizni islohoti o'zi rivojlanib borishida Xudo taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Butun dunyoda mazlum bo'lib turgan musulmonlarimizga Haq taolo o'zi nusrat bersin. Zolimlarga o'zi kifoya qilsin. Zolimlarni Alloh subhanahu va taolo tomog'idan ushlasin. Ularni Xudo taolo o'zi yetarli jazosini bersin. Barcha musulmon ummatining qalbida iymonini Xudo taolo o'zi muhofaza qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.